Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barchaga, assalomu alaykum bo'lajak liderlar, liderlar. Direktorlar. Yaxshimisizlar, sog'-salomatmisizlar? Endi menejer, direktor, zolotoy direktor va Inshaalloh. safirvi va barcha yuqori o'rinlardagilar. Avvalambor sog'liq, sog'liqni asrash kerak. Sog'liq bo'lsa albatta hammasi o'z yo'liga tushadi. Biznes ham, dam olish ham, bayramlarga qatnashish ham, gruppa bilan, komanda bilan ishlash ham hammasi ham o'z yo'lida ketaveradi. Xo'p, biz yaqinda 2 kunlik bayram tantanamizni o'tkazdik desak xato bo'lmaydi. Sababi 1-chi kun 30-chi oktyabr kuni bank direktori ilk bora O'zbekistonda qatnashganlar ma'lumcha ko'rishdi, guvoh bo'lishdi, kompaniya qanday qilib bizani o'sha jarayondagi urvin yopgan liderlarni taqdirlashdi-da. Bormi? Qo'llaringizni ko'tarib qo'ying hech bo'lmasa. Kim-kimlar qatnashdi yozinglar, plyusiklar qo'yinglar, men qatnashdim deyinglar. Men ko'rib turibman, hozir mana semeni paralar bizani komandada yana ham ko'payib bormoqda. Inshaalloh bu oilaviy juftliklarimiz tez orada top liderlarimiz qatoriga qo'shilishadi, chunki bizda juda ham ko'p top liderlarimiz oilaviy juftliklar asosan. Shuning uchun davayti yozinglar, kimlar qatnashdi va sizlarga so'z beramiz, tayyor turinglar, ketib qolmanglar. Ozoda Abdusamatova va qolgan liderlarimiz ham albatta sizlarga so'z beramiz. Men shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, o'zimni ashenyalarim, o'zimni fikr mulohazalarim. Bilasizmi, direktorlar banketida shunaqangi zo'r bo'ldiki, biz buni bir paytlar orzu qilardik. O'zbekistonda, Toshkentimizda direktorlar oqshomi bo'lishini, eng zo'ri esa liderlarimiz bilan birgalikda direktorlarimiz, ularning ko'zidagi quvonchlari, yuzlaridagi tabassum, sahnalarda chiqib taqdirlanishlarini ko'rib bizni ko'rishni bizni orzu qilardik. Mana mana shunaqa kunlarimiz keldi. Pandemiya davri o'tdi va nihoyat Oriflame kompaniyasi judayam katta joyda, uncha kompaniyalarni duhi yetmaydigan joyda tadbir qilishga haqiqatdan ham bizni liderlarni shunaqangi zo'r joyga loyiq ko'rdiki, Hiltonda hali ko'pchilik kirib ko'rmaganlar bor edi, viloyatdan kelganlar Toshkent City'ni kelib aylanib ishda rasmlarga tushishdi, videolar qilishdi, komandalarga jo'natishdi. Shunaqangi xursand bo'lib menga liderlarimiz aytishdiki, taksistlar oldin kirolmagan ekan, viloyatdan keladigan taksistlar. Oriflame'ga desa kirishsa xursand bo'lib ketibdi taksichilari ham. Hattoki shunaqangi xursand bo'ldiki liderlar, shu darajada kompaniya hamma narsani organizovatib qo'ygan. Kutib olish jarayonlari, hamma xursandligi, zanachoklarni topshirilishi, sahnalarda taqdirlanishi, hattoki o'sha sahnalarga chiqib o'sha liderlarimizni endi hozir o'zlaridan eshitasizlar, menga yozganlari bo'yicha hamma qiyinchiliklari, hamma yo'q degan paytdagi odamlarda olgan e'tirozlari, yo'q deb eshitganlarini hammasini unutib yubordim. Yaxshi ham meni sponsorim mana shu joyda qo'limdan ushlab, bo'ldi to'xta, sani joying shu joy, sen ketib qolmay hech qayerga, ko'rasan hali sahnalarga chiqib taqdirlanasan degan gaplari bo'lgan ekan va nihoyat mana shunaqa kunlarga yetib keldim degan gaplarni eshitish menga juda ham katta motivatsiya berdi. Mana o'zim nima oldim, aytaymi? Mana o'zim komandamizdan mana shu 800 kishilik banketdan, ya'ni direktorlar oqshomidan bizani strukturamizdan 550 kishi qatnashgani meni juda ham faxrga to'ldirdi. Men bundan faxrlandim, chunki bilasizmi, insonning muvaffaqiyati bu o'zining muvaffaqiyati emas. Qachon inson shunaqangi muvaffaqiyatidan xursand bo'ladiki, qachonki komandasidan, qachonki o'sha komandamiz bizani oilamiz, oilamizdagi oila a'zolarimizni, komandamizdagi liderlarni muvaffaqiyatini ko'ra olishimiz. Shunaqangi xursand bo'ldim, statistikani eshitib osmonlarga sakrab ketdim va sahnada ham bu narsani e'lon qilib yubordim. Xursandchiligimdan e'lon qildim, chunki bizani komandamiz haqiqatdan ham juda ham kuchli komanda. Sizlar kuchlisizlar, sizlar kuchli insonlar bilansizlar, sizlar kuchli sponsorlar bilansizlar. Sponsorlaringizga hoziroq men sizni yaxshi ko'raman, sponsorim. Yaxshi ham meni shunaqa joyga taklif qilgan ekansiz deb sevgi izhoringizni jo'natib qo'yinglar, chunki bu joyga kelishingizga har bittangizni taklif qilgan insoningizlar, homiyingizlar, o'sha shu joy
joyda sizlarni ushlab qolishga, shu joyda sizlarni sizga ishonch berib, sen albatta direktor bo'lasan, sen albatta sahnaga chiqa olasan degan shu so'zlarni o'zi juda ham katta, juda ham keng ma'nolarga ega. Shuning uchun sponsorlarga yozib qo'yinglar, men sizni yaxshi ko'raman, yaxshi ham siz meni taklif qilibsiz, men shunaqa banketlarga bordim deb. Va eng asosiysi esa komandamizni baham jihatligi deb o'yladim. Shunaqangi zo'r ajoyib o'tdi. Direktorlar oqshomi, direktorlar ziyofati, hamma chiroyli ko'ynaklarni kiyib kelgan. Biz pandemiya paytida uyda o'tirib. Men ko'p kishini tanimadim lekin. To'g'ri, men ham qo'shilaman. Kim edi siz deb. Chunki hamma chiroyli makiyajlarda, chiroyli ko'ynaklarda. Действительно hamma go'zal. Bilasizmi, pandemiya paytida juda ko'p marotaba Zoom programmasi orqali uchrashgan paytlarimizda, darslarda, planyorkalarda har doim aytardik, xudo xolisa albatta direktorlar oqshomida ustidan zarla sochib sahnalarda taqdirlanasiz deb biz orzu qilardik buni. Vizualizatsiya qilardik va nihoyat o'sha kunlar kelgani meni juda ham xursand qildi. Ko'pchilik yog'ozgan edi, voy xudo xolisa albatta pandemiyadan qutulamiz direktorlar oqshomiga bor offline uchrashuvlarni qilamiz. Haqiqatan ham shunaqa kunlarga yetib keldik. Ikkinchi kunimiz esa bizani 31 oktyabr kunida bo'lib o'tdi. Forumimiz, biznes forumda bilasizmi, master-class bo'ldi. Muvaffaqiyatli liderlarni ishlash jarayoni, ularni hayoti, ularni tajribasi bilan o'qit almashilindi. Kimlar kirdi? Yozib qo'yinglar, qo'l ko'taringlar, plusiklar qo'yinglar. Kimlar kirgan bo'lsa, sizlardan albatta fikr mulohazalar so'raymiz, nima olganinglarni. Men o'zim ham shu joydan ham juda ko'p narsa oldim. Eng asosiysi esa inson hech qachon xato qilishdan qo'rqmasligi. Xato bu har doim bo'lishi kerakligini Nuriya Ahmetovadan har doim juda ham aqlli lider, Qozog'istondan kelgan liderimiz, mehmonimiz edilar. Juda ko'p narsa o'rgandimda, ularni o'sha hamma narsaga darro bir pasda insoniyat tez yaxshi narsalarga o'rganib qolishi va bu o'rganib qolgan narsasidan qo'ldan chiqarib yormasligini o'rgandim. Shunaqa qilib hozir sizlardan ham so'raymiz, kim nima olganini. Eng zo'r joyi esa mana sahnada 500 kishi bilan birgalikda Ekaterina Mamedova va Poppin Berkshli tug'ilgan kuni bilan taqdirlagani bo'ldi. To'g'risini aytaman, men buni hech qanaqa bir bunaqa orzu qilib nimadir so'ramaganman. Shunaqa kun kelar ekanki, ishoninglar do'stlarim, sizning xayolingizga ham kelmagan, xayolingizga ham keltirilmagan yaxshi kunlaringiz bo'lar ekan kompaniya bilan. Shunaqa kunlaringiz bo'lar ekan, siz buni qachondir rimiyma o'tkazib yorgan bo'lishingiz mumkin, men ham qachondir shunaqa o'tkazib yorgandirman, lekin men buni o'tirib o'ylab shunaqa qilishim kerak demaganman, lekin Allohim shunaqa aziz qilib qo'ydi, men xursand bo'ldim, shunaqa hayajonlarga to'ldim, shunaqa motivatsiya oldimki, Allohga behisob shukr, meni shu kompaniyaga taklif qilgan insonni borlariga shukr dedim. Shu inson meni yaxshi ham taklif qildi. Tilayu maulani bitta shu qilib ko'ring degan gaplariga mayli qilib ko'ringchi deb boshlaganimga o'zimga o'zim rahmat dedim. Turmush o'rtog'imni ham o'sha paytda yo'q deganlarga rahmat dedim, chunki bular mayli deganlarda men qanaqadir qilib ketmagan bo'lardim, bular yo'q deganlar uchun ko'rsatib qo'yaman ham deb qilganim bo'lgandir. Xullas o'sha paytdagi qilingan qaror. O'sha paytdagi qaror demoqchiman bu bilan. Har bitta kunimizga, mana bugun sizni shu joyda o'tirganingizga bugungi qaroringiz emas, oldingi kundagi qarorlari sabab bo'ldi va siz bekorga shu joyda o'tirmadingiz. Bekorga kecha direktorlar oqshomiga kelmadingiz. Bekorga direktorlar oqshomiga komandangiz bilan kelish nasib bo'lmadi. Bekorga siz o'sha liderlarni hayotini eshitib ko'rmadingiz. Demak, nima uchundir qaysidir kuni 10 kun oldi, 15 kun oldi mana shu joyga boraman deb qilgan qaroringiz uchun shu narsa bo'ldi. Shuning uchun azizlarim, nimagadir ikkilanyapsizmi? Bugunoq qaror qabul qiling, bu ertaga sizga foydasini beradi. Bir oydan keyindir, bir yildan keyindir, ertaga 3-4 yildan keyin, 10 yildan keyin nima bo'lishini bilmas ekansiz. Masalan, men 10 yildan keyin menga Allohim shunaqa hayot beradi, Reflem kompaniyasining imkoniyatlaridan foydalanib, mana shunaqangi hayotni ko'raman deb xayolimga ham keltira olmagandim. Shuning uchun men ko'p gapirmay, liderlarimizga ham so'zlarni beramiz. Chunki bu yerda liderlarimiz, ajoyib spikerlarimiz tayyor turishibdi, ichidagilarini aytaman deb. Mana birinchi bo'lib bizda Dilfuza pam turibdilar, Ganyeva Dilfuza pam turibdilar. Chiroyli bo'lib, har doim videoda mana birinchi turibdilar. Bizga birinchi ko'rinyapti. Sizga birinchi turibsiz Dilfuza pam.
O'rtoq liderlar, men yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Haqiqatan ham Hilton Congress holida birorta kompaniya o'tkazishga haqiqatan ham duxi yetmasa kerak. Manimcha yana Alloh biladi uni. Lekin baribir ham biz birinchi bo'lib qoldik. Yana Arflame kompaniyasi birinchi bo'lib qoldi. Bu eng kichkina bayram bu. Ya'ni direktorlar oqshomi bu eng kichkina bayram. Lekin bundan ham chet elda o'tkaziladigan konferensiyalar bundan ham dahshat bo'ladi deb ayta olaman sizlarga. Ishoninglar. Zolotoy konferensiyada, Brilliant, Ispaniya va boshqa konferensiyalar bundan dahshat bo'ladi. U yerda o'tkazilayotgan konferensiyani mana bu ozgina miqdorda bu yerda o'tkazildi. Mana shunchagina. Ozgina miqdorda o'tkazildi. Ko'rdingizlar, qanaqa organizatorlar, qanaqa chiqishlar, qaysi etaplar, bu hammasi 4 oy, 5 oy oldin boshlangan narsa bo'ladi. Endi bizaga kompaniya tomonidan top 25 ga aytadi, biz ilojimiz yo'q, sizlarga ayta olmaymiz buni. O'sha yerda biz o'zimiz fikrimizni bildiramiz, kim qanaqa chiqish kerak, qanaqa gullar, masalan, to o'sha kirib kelishdan to chiqib ketishgacha bo'lgan barcha etaplar aytilib o'tiladi. Shu uchun barchaga omad tilayman. Birinchi bank direktoriga qatnashgan masalan 550 ta liderimiz bo'lgan bo'lsa, xudo xolasa keyingi yil bank direktoriga, keyingi yil konferensiyalarda bizga xolardiki juda ham ko'p liderlarimiz qatnashishini. Xudo xolasa. Komandangizga har bir keladigan yangi inson siz uchun keladi. Komandangizga har bir keladigan inson sizni bilimiz uchun, natijangiz uchun va sizni muomalangiz uchun keladi. Eng avvalo muomala uchun keladi. Da? Kattalik Allohga yarashadi, bizga emas, banda bizga. Shuning uchun har doim hammaga omad chalkashdim. Omad yor bo'lsin. Ana endi bizga o'sha bank direktoriga qatnashgan liderlarimizga savol bermoqchi bizga va mana shu ularni tasvirotini, o'sha kechda bo'lgan xayollarini, orzularini da va kompaniya albatta tadbir haqida o'zlaringizni fikr mulohazalaringizni mana bizani menejerlarimizga, navicholarimizga berib o'tasiz. Xo'p, birinchi o'tirgan haqiqatan ham Dilfuz opamlar. Dilfuz opa, ovozingizni ochishingiz mumkin. Söz sizga. Assalomu alaykum. Juda omadlisiz Dilfuz opa. Birinchidan bo'lib turibsiz. Rahmat. Hammalarga xayrli kech, sponsorlarim rahmat. Shuhrat yaxshimisiz, tuzimisiz? Rahmat, yaxshimisiz opa. Maysara charchoqlaringiz chiqyaptimi? Ko'z tegmasin sizlarga. Rahmat. Hammaga xayrli kech. Nima oldingiz o'zingiz uchun? Direktorlar banketiga liderlaringiz bilan birga borish nasib bo'ldi sizga. Na. Biz shunaqa qildik, turmush o'rtog'im bilan shunaqa kelishdik. Juda ham ko'p banketlarga borganmiz, lekin men uchun liderlarimizni olib kirishim bundan juda muhim, chunki ular ham juda ko'p mehnat qilishdi. Mayli, bu yil direktorlar banketiga ilinisha olmadi, lekin keyingi yil zolotoy, starshiy zolotoy, sapfir, brilliant bo'lib kirishadi. Olib kirsin dedilar, chunki ular katta masshtabni ko'ra olinglar, bu motivatsiya manda bor, lekin ularda ham bo'lishi kerak, ular ko'zi bilan ko'rib chiqish kerak bu narsani dedilar. Shuning uchun men ikkita liderim bilan kirdim. Sizlarga rahmat aytaman katta. Menga o'sha hamkorlarimni, biznes hamkorlarimni ko'zidagi blesk ko'rish birinchi motivatsiyani berib bo'ldi. Ularni xursandchiligi meni juda ham xursand qildida. Ularni mazza qilishi, ularni tuflilarini yechib otvorib o'ynashi, Munisa Rizayevani ashulalariga. Men o'zimni tilimda gapiramanda, hozir hech qanaqa dars o'tayotganim yo'q. Prosta fikrlarimda. Ularni tomosha qilib o'tirish menga shunaqangi zavq bag'ishladiki, ularni mazza qilayotganini ko'rib, men o'zim mazza qildim. Keyin menda o'sha joydagi atmosfera, aura yoqdi. Hech ham boshimga sig'dira olmadim. 900 taga yaqin insonni kompaniya qanaqa rassatka qiladi. Stollarga qanaqa o'tkazadi. Qanaqa qilib COVID-dan xoli joydasiz degan obyavleniya berib-urdi-da. Qanaqa qilib bu narsani tekshiradi? Qanaqa qilib bizani o'tkazadi? Kimgadir joy yetmay qolsa-chi? Nasi eshigining tagida shunaqa etdim. Ayrim direktorlarga kim birinchi kirsa yonidan joy olish huquqmi? Bitta stolda o'tiramiz. Keyin bilsam, u umuman boshqacha rassatka ekan. Mana men buni esdaligiga olib chiqdim. Qo'limizga 51-sonli stolni berdi.
Ya'ni o'sha familiyasi adinakovoy bo'lgan harflardan boshlangan insonlardan shunaqa stol qilishgandi. I men kasbim kuzatuvchi bo'lgani uchun shunaqa kuzatib o'tirdim. Etdi shunaqangi tochnis borki, haqiqiy shvetsarskiy shablon de bo'tdi. Har bitta chiqishi soatda, masalan 18:57 da katta direktorlarni taqdirlashdi, demi 18:57 da soatga qarab o'tirdim. Katta direktorlar sahnaga chiqishdi. Minutda ham adashilmayapti de, minutda ham hech nima bo'lmayapti. Bu haqiqiy svetchi banket direktorov qilishdi de, o'sha joydan kichkinagina kusochik olib kelishdi. Menga mana shu narsa rasa yoqdi. Nahotki shunaqa bo'ladi. Masalan, bizga ham BMW-larimizda, bayramlarimizda professionalni xuddi o'sha narsani kichkinasini qilib berishimiz kerak. Har bitta narsada reglament bo'lishi kerak. Hech nima kechga qolmadi, hech nima. Menga mana shu narsa juda ham yoqdi. Ishonasizmi, men menyuni ham ko'tarib keldim. Men juda nozik bir menyuga juda ham boshqacha qarayman. O'sha stolda kichkina qoshiqcha, kichkina vilkachalarni ko'rganimdan keyin, "Oho, desert bo'lar ekan" dedim-da. Keyin menyuni o'qiganimdan keyin, "Obязательно cheesecake bo'ladi. Qizlarimga ham aytdim daje yonimda. Qarab turinglar, Oriflame natpisi bilan keladi." Hali Oriflame, chunki biz buni masalan Balida ko'rganmiz, Avstraliyada ko'rganmiz, juda ham ko'p shaharlarda bo'lganmiz, Zolotoy konferensiyalarda, Turtsiyalarda bu narsani men faqat chet elda deb o'ylardim. Ofitsiantni chaqirdim. Poweringlar kim desam, opajon men tanimayman, chet eldan kelgan inson. Demak, poverimiz ham bizga ovqat tayyorlagan insonlar ham toshkentlik emas, o'zbekistonlik emas. Bilinib turdi, taomlarda ham, salatlarda ham hamma narsasidan tatib ko'rishga harakat qildik. Bu qanchalik oziq-ovqatda hozir kechqurun ishtaha ochib gapirish qanchalik muhim yoki men bilmayman, lekin biz o'sha hamma ramkalarni buzdik, hamma to'yib ovqatlandi. Shuning uchun men o'ylaymanki, juda ham hamma narsa fokusli bo'ldi. Rasmlarga tushdik, gruppalarga tashadik. O'sha cheesecake-larimizda Oriflame natpislari, hammasini yeb qo'ysanglar brilliant bo'lasizlar degan shartlar bilan hali hamma taomnomalardan tatib ko'rdik-da, bu juda ham zo'r. I yana shunaqa fikrim, o'sha rassatkalarda, o'sha menyularda juda ham zo'r narsa bo'ldi. Imonga eng yuqori motivatsiya bergan narsa, men har doim nima desa bo'ladi, hamma narsani yaxshisini yaxshi ko'raman. Tushuntira oldimmi? O'shunaqa toifali odamlar bo'ladi-ku, lutsi bo'lish kerak, lider bo'lish kerak, zo'r bo'lish kerak. Lekin masalan, ota-ona bo'lgin, zo'r bo'lgin, uchitil bo'lgin, zo'r bo'lgin, o'zingni kasbingda hamma narsada zo'r bo'lgin-da. Keyin tushunib yetdim, turmush o'rtog'im ham namuncha yonib kelding deyaptilar-da. Nima seni bunaqa yondirdi-da? Keyin o'zim o'tirib analiz qildim-da, nima meni yondirdi? Manda sponsorlarim birinchi bo'lgani yondiribdi meni. Bo'lmay qoldi men sizdan. Tomog'im bo'g'ilib qoldi-da, baqirib. Keyin o'zimga aytibman, 50 yoshga kirasan yaqinda, nimaga bunaqa baqirish deyapman-da. Eyfariyada menga aynan mana shu narsa yoqdi. Mani sponsorlarim nomer 1. Mana shu narsa menga juda ham katta motivatsiya berdi. Mayli banket, mayli konsertlar, zo'r hamma narsa, stol, aura, atmosfera eng zo'ri. No, sizning sponsorlaringiz nomer 1 bo'lishi, mana shunaqa chiroyli taqdirlanishi, kompaniya tomonidan nomer 1 deb tan olinishi menga bergan eng yuqori motivatsiya bo'ldi. Men bu banketdan olib kelgan narsam shundaki nomer 1. Mana sponsorlarim nomer, men shularni qo'lidaman. Mana yana ham kuchli ishonch berdi. Keyin yana bitta narsa antimotivatsiyam nima bo'ldi? Nimaga men VIP stolda emasman? Masha narsa meni juda ham hali jahlimni chiqardi. O'zimdan anaqa o'sha yaxshi nafrat bo'ladi-ku. Qila olasan, kuchingga ishon. Qara qanaqa juda ham katta masshtab, zo'r narsa. Hali qancha oilalarga Oriflame kompaniyasi kirib bormagan. Bemalol bu aql bilan, bu rejalar bilan, bu haligi motivatsiya bilan, bu sostayaniya bilan qancha ayollarni boy qilish mumkin. Atigini o'sha 4 tagina ayolni boy qilsam, yana atiga 5 tagina ayolga 10 milliondan olishni o'rgata olsam, demak, men ham keyingi yilga tam brilliantli dvast brilliantli uruvinda bo'la olar ekanman. Atiga qarang, atiga 5 ta 6 ta ayolni 10 milliondan daromad olishga o'rgatish bu shunaqa narsa ekan dedim. To'g'ri, qiyinchiliklar bo'ladi. To'g'ri, qanaqadir holatlarda hali sifatlar bo'ladi, turish, yiqilish, sog'lig'ingiz bilan bog'liq narsalar bo'ladi. Lekin Oriflame berayotgan narsalar
bu narsalarni hammasini yuk tashiydi deb o'ylayman. Menga qancha reglament berilgan, men bilmayman, lekin keyingi kundagi dars 250 milli dars, o'sha darsga har doim to'lov qilinglar. Men 1 million bo'lsa ham kirishga rozi edim o'sha darsga. Chunki men o'zimga shunaqa qo'ygan edim, men obязательно darsga kiraman. Birinchi bo'lib yozdim Oyzaraga. Men o'tdim, men kiraman bu darsga dedim. Uchta hamkorim bilan kirdim. Shunaqa menga dars yoqdi. O'tdi ham. Aniq izyuminkalarda olasiz o'sha odamlardan, o'sha Shvetsiyadan kelgan odamdan, Natashadan mana 29-da ham ofisda dars bo'ldi bizga. Juda ham katta ma'lumotlar bilan chiqdik. U ma'lumotlarni biz Oysara bilan gaplashdik, Zoom programmada dars qilib beramiz. Shunaqangi zo'r motivatsiya de har bitta kelgan oxirida mana shunaqa o'rnimdan turib ketdim. Men Magnus bilan Avstraliyada birga rasmga tushganman. Magnusni trigini ko'rganman. Hali Magnusni ushlab ham ko'rganman. Aytganda de haligi mana trigini ko'rganman, lekin Magnus keldi dedi. Qizlarim zalga emas. U Magnus qidirishmayapti. Meni ko'rib qotib qolishdi de. Sakrashni boshladim. Magnus kepti, Magnus. Bilardim shunaqa surpriz qilishligisini bizga nimaga yetishmadi. Bundan ham ko'p odam olib kelish mumkin edi. Magnus kepti. Sen Magnusni shu siluetini gipsa kartondan qilinganini olib chiqishdi. O'sha ham yoqdi de. Men o'zim ham ishonib ketdim. Bilardim, lekin o'zim ishonib ketdim. Ha, men qotib qoldim deya ko'rib deysin. Qizlarim, Dilfuzapa, yonimda o'tirgan hamkorim 15% li Dilfuzapa, kim u Magnus deyapti de. Aniq, u shunaqa motivator odam, generalni direktor kompaniya Oriflame. Undan shunaqangi qotdi, hali anaqa olishingiz mumkin. Shunaqa zo'r, men haqiqatdan ham u kepti deb o'yladim de. Shuning uchun kompaniya berayotgan imkoniyatlar, kompaniya berayotgan bunaqa bayramlar, o'sha sponsorlarimizning yutuqlari. Bu yerda faqat ishlash kerak. To'ppa-to'g'ri Oysara shu kuni aytdi, sistemada mana sizdan sistemada yurish kerakligini o'rgandim. O'sha 31-day darsda-da sistemada yurib nimalarga erishganingizni ko'rdim. Haqiqatan ham sizda sistema bor. Bizni erkatoylarimiz, bizni sistemada goda bormiz, goda yo'qmiz. Mo'jiz paytimiz shuncha oddiy direktor bo'lib o'tiribmiz. Shuning uchun novichok paytdamisiz? Hozir biz ham bilmayman qancha odam eshitibdi. 149-ta o'zi. Qaysi o'rinda bo'lishingizdan qat'iy nazar, meni ham sizga aytadigan narsam 3%misiz, 6%misiz, sistemada yurish, kuniga 10 nariya kirib. Masalan, men boshladim o'zi bu narsani, men ham sistemaga tushaman, menga tenglar, menga mehmonlarga kelish yoki mehmonlarga chaqirish, qanaqadir oilaviy shirin tashvishlar, meni bezovta qilmay turinglar. Hammasini keyin yashatib qilamiz. Men sistemada bo'lishim kerak. Mana shu narsa menga katta yoqdi. Dilfuzapa biza bormoqchi edik, lekin mehmonga. Qabulga yozaman. Sistemadan dam bergan joyimda-da. Iloyim birga qilsin har doim. Birga bo'lishni istardim. Uchrashamiz xudo xolisi. Masalan, rejalarimni olmoqchiman. Men sizdan eshitib, lekin bu gaplarni hozir rosa xursand bo'lib ketdim. Seriyozman. Men hozir hammadan eshitib, bilasizmi, yana men bir qop semiraman. Xudo xolasa, o'zi sizga motivatsiya uchun bu zo'mma bugun darsga qildi shekilli, обратная связьga. Zo'r Oysara hammasi. Вообще на высшем уровне. Menga o'sha naqa vaqtlar yoqdi. Haqiqatan ham shunaqa zo'r hali nemetskiy расчёт qiladigan kompaniyadamiz-de. Masalan, atir qolmadimi, undagi atir beradi. Bir nima qolmadimi, o'rniga mana narsani beradi. Mahsulotingiz to'kilib keldimi? Masalan, boshqa kompaniyada siz javris bu narsani eshitishmasligi mumkin. Xunus so'z aytardim shekilli, javrisiz degan narsa. Bu men to'g'ri tushunasizlar degan nitichni to'g'ri, lekin sizni eshitishmasligi mumkin-da. Lekin ham vaqtida olasiz. Da, lekin mana qarang, 7449 ball bo'lib qoldimi? 7400 o'sha sizga 1 ball yetmadi, o'sha 7500 ballga 1 ball yetmadi. Lekin siz o'sha uringda emassiz-da. Mana shu narsani ham hisobga olish kerak. O'tdi o'sha kompaniyadan xafa bo'lish kerak emas, o'tdi o'sha o'zingizdan xafa bo'lishingiz kerak, chunki siz buni qila olmadingiz, siz buni to'g'ri qila olmadingiz. Shuncha juda ham so'ragan bo'lardim mana eshitib turgan komandadan, boshqa direktorlarning komandalaridan. Hali juda ham pravilni yo'ldamiz, zo'r kompaniyadamiz, to'g'ri Hilton deyamiz. Hamma ham qila olmaydi bu narsani. Men o'sha yerda shunaqa komanda bo'lib ishlashi yoqdi kompaniyaning ishchilarini.
ishonasizmi, yo'limdan qaysi ishchi chiqsa, men hammasiga blagodarnost bildirib ketdim. Rahmat mehnatlaringiz uchun, rahmat sizlarga. Chunki buni orqasida qancha yig'ilib turibdi, qancha o'sha gap eshitishlar turibdi, hammasini charchagan, lekin kulib turishibdi-da, faqat bizaga komfortni bo'lsa bo'ldi. Ertasi kuni darsga ham qanaqa kuch bilan kelishdi o'shalar. Faqat o'sha bizani ishlashimiz uchun hamma sharoitlar yaratilgan, shunaqa zo'r ofis, shunaqa zo'r darslar qo'yilgan. O'shancha ma'lumki, o'zi ishlamaslik etdi o'zi qanaqadir biznes yo'lini tanlab qildizmi, ishlamaslik etdi o'zi bizani aybimiz. O'tdi, o'zi hech kimmi, na sponsori, na kompaniyani, na katalogni, na narx-navoni, na atrofimizdagi odamlarni voy, mana qimmat bo'lib ketibdimi degan narsani o'tdi o'zi aloqasi yo'q. Ishlamayapmizmi? Biz xohlagan summada oila olmayapmizmi? O'tdi faqat sizda ayb. Bizda bizani o'zimizda ayb. Mana shu narsa, chunki kompaniya qo'lidan kelgan hamma narsani qilyapti. Irisi ko'p chet el kompaniyalarini ba'zimilariga, bunaqa banketlariga borganimdan bilaman, birontasi ham kam bo'lgani yo'q. To'g'rimi Shuhrat? Tan olish kerak. Na menyuda, na kompaniyani qilgan xarajatlarida, mana qancha kilogramm mevalar, qancha kostyumlar, qancha artistlar qatnashganini atchotini tashlashdi-da. Menga vashi yoqdi o'sha narsa-da. Biz shuncha mehmon kutarkanmiz-da, hech ham ishlarni hisoblamasak ekanmiz-da. Chatga yozoring, shani yozoring. Mana shu narsalar, lekin hech ham bironta ham chet ellikidan chetel deymiz, lekin chetellikdan hech qanaqa kam joyi bo'lmadi. Men xuddi o'zimni shaurada o'sha za granitsi tasavvur qildim. Chetelga tushib qolganga o'xshadim. O'sha ma'lum bir muddatga. Shunaqa. Rahmat kattakon Dilfuza opa, juda ham yaxshi g'oyalar bilan, yaxshi rejalar bilan ketibsiz. Bugungi ko'rgan video roliklaringiz bu qisqacha biz shoshilib paxladik-da uni. O'sha uchun ham u yerda ayrim kishilar bor, ayrim topim besharimiz yo'q. Lekin hozirda bizada boshqatdan rolik taqlanyapti. Ya'ni aynan bizada o'sha topim besha kirgan liderlarimiz i plus undan tashqari 5 minut bo'ladimi, 10 minut bo'ladimi, aynan shu wow degan joylarini olamiz va yana bitta video qilamiz. Xudo xolosa. Xudo xolosa. Lekin lekin mana baribir kuzataman-ku odamlarni de. Anaqa bizani komanda sizlarni demay obshi mana biz komandamiz komanda Shuhrat Haqberdiyeva va Oysara Tog'ayeva komanda baribir qanaqadir nima desa bo'ladi anaqa valmada deb nima desam bo'ladi sizlarga baribir soddamiz cho'masizlarmi baribir haligi nima desa bo'ladi kamtarlik bor baribir bizani komanda dedi soddaromiz baribir hali nima deb kibr yo'q odamlarimizda boshqacha anaqalar yo'q chunki sponsorlarimiz shunaqa direktorlari ham shunaqa men kuzatdim-da odamlarni ham-da i o'yladim agar vdruk mana shu holatlar boshqa komandada bo'lganda ular qanaqa haliga anaqa qilishardi bizda qanaqadir o'sha o'zini ushlab turish o'sha samimiy to'ppa-to'ri Liliya Tashmatova yozyaptilar men topa olmayotdim o'sha so'zni ruscha kelyapti o'zbekcha anaqa qila olmayotdim o'sha narsani juda ham ishi boricha qabul qilish hamma narsani mana shu narsa menga juda ham yoqdi mana shu duh borligi yoqdi o'sha narsa samimiy o'zimiz bilan o'zimizmiz hech kimdan oshib ketishga emas xudoyam yaratguvchi ham balam ovoz deyapman gapirib yuboryapman uyda hech kim yo'q yaratguvchidan ham iminni aynan shunaqa insonlarga ol qulim degan narsa beriladi samimiy hali birov bilan musobaqa o'ynashish emas de ich-ichimizda hali qancha ko'p odamlarga yordam beraman deyapsiz-ku Oysara o'sha meni missiyam shunaqa deyapsiz-ku i atrofingizdagi odamlarni ham missiyasi xuddi shunaqa rizqi ko'p odamlarga yordam berish qaranglar bitta dona ayolga kuniga 500 so'm topishni o'rgatsak 50 ming so'm deydi hozirgi pulda-da bitta krem sotib yoki atir sotib ustidan 50 ming so'm topishni o'rgatib olamizdi u uyiga bolalariga to'rtta dona bulochka olib kirib ketyapti bu baxt-ku bilasizmi uni yuzi kulyapti ko'zi kulyapti uni o'zgarishiga sababchi bo'lyapmiz mana mana shu narsalar menga o'sha komandamizni samimiyligi yoqdi osmonlarga hali uchib ketmadik-da ichimizda uchyapmiz ichimizdan tan olyapmiz bu narsani baribir qanaqadir o'sha dostupniymiz-da bizga любой
bu kuzatdim boshqa stolda o'tirganlar, bizani sponsorlar chiqqanda yoki bizni qichqirayotganimizda chappi chalmaganlar, qarsi chalmaganlar, haligi xumrayib o'tirganlar yoki ichi qora bo'lib kuyib ketgan odamlar o'smaydi hech qachon. Biz chappi chaldik masalan, boshqa odamlar chiqqanda ularni ham quvonchiga sherik bo'ldik. Mana shunaqa bo'lish kerak deb o'yladim. Endi biz to'g'ri yo'ldamiz, bizani komanda to'g'ri yo'lda deb o'yladim. Har doim mana shunaqa samimiy bo'lib qolinglar. Rahmat sizlarga. Xayrli kech. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Katta rahmat sizga. Umringiz sog' bo'lsin, ilohim. Ko'z tegmasin. Gulnora Turdimurodova yozibdi, to'liq video chiqadimi? Da, to'liq video chiqadi. Bu bizani o'zimiz fotograf videochi olib kirgandik, o'shandan biz reklama taxladik. To'liq video tayyor bo'ladi, xudo xolasa 3-4 kunlarda. Ana endi so'z navbati Feruza xon turibdilar. Ajoyib top liderimiz. Top liderimiz bor Qarshi shahridan. Feruzaxon sizga so'z navbati. To'q Qarshini ushab turibdilar, Qashqadaryoni deylik. Ovoz yoqishingiz mumkin. Assalomu alaykum barchaga. Va alaykum. Hozir hammaning gaplarini eshitib, ustozlarimning gaplarini eshitib, Dilfuza opamning gaplarini eshitib, rostisi 31-chida voy, to'g'ri 30-chida bo'lib o'tgan banketni yana esladim. Qanaqa sahnalarga chiqqanimiz, qanaqa his-hayajonlar, hamma-hammasi ko'z oldimga keldi. Rostdan ham hozir o'zim gapiryapman, lekin to'g'risini aytaman, juda hayajonli nimalar deyman. Rashka ham yo'g'iz. Chunki 2019-yilda, Osarapajon eslaringizda bo'lsa, birinchi marta Almataga biz men turmush o'rtog'im, Dilnoza opam, Jahongir, ya'ni komandamizda 4 ta lider va bitta sputnik bilan 8 kishi bo'lib borganmiz. O'sha paytda juda ham orzu qilganman. Hozir Dilfuza opam aytib o'tdilar, VIP zonada o'tirganligi, nimaga men VIP zonada emasman deganman dedilar. O'sha paytda men ham xuddi shunaqa gap aytganman. Xudo xolisi bu yil bo'ladigan direktorlar oqshomiga albatta mana shu joyda o'tiraman. Almatada chiroyli joylar o'ralganida o'sha paytda 2019-yilda biz ham kirib boryapmiz hammamiz. Bizani qo'yishmadi bu yerga. Yo'q, faqat top liderlar kiradi desa. Alatirib bo'lganmanda. Endi bilasizmi, hozir o'shani o'ylab his qilib aytaman, o'sha paytda kompaniyaga nima deydi, minnatdorchilik bildiraman. O'sha daqiqalarni endi o'sha aynan VIP zonalarni alohida qilgani uchun, aynan VIP nima deydi, liderlarimizni, top liderlarimizni VIP zonalarda alohida o'tirg'izishgani uchun, chunki bu narsa bizga stimul bo'lgan. Rostana bu narsa bizga stimul bo'lgan. Biz oldimizga xuddi Dilfuza opamga o'xshab 2019-yil maqsad qo'yib qo'yganman. Bu safar direktorlar oqshomiga kelganimda albatta mana shu joyda men o'tiraman. Albatta shunaqangi chiroyli foto zonalariga kiraman, VIP zonalarda o'tiraman. Nafaqat bitta o'zim, xudo xolasa, masalan, o'sha top liderlarni o'zini komandasi bilan birgalikda o'tirganlarini ko'rganman. O'zi olib borgan sputniklari bilan birgalikda o'tirganlarini ko'rganman. O'sha payt aytganman, bu safarga esa men ham o'zim, nafaqat bitta o'zim, komandamni olib kirib, komandam bilan birgalikda o'tiraman deb orzu qilgandim. Allohga behisob shukr. Aynan qarang, 2020-yil karantin menimcha Feruzani orzulari amalga oshsin deb direktorlar oqshomi bo'lmagan desa kerak. Chaqaloqli bo'ldim deydi. 2021-yilda keyingi aynan 2019-dan keyingi banket direktorlikda aynan o'zim xohlagandek VIP zonalarda, o'zim xohlagandek chiroyli mashinalarda. Da. Aytib bering, o'shani aytib bering. Voy. Qozog'istonda liderlarimizni eslasam, Qozog'istonda liderlarni shunaqa kirganlarini ko'rganimizda rostisi orzu qilganmiz. Aynan Allohga shukr. Bu kompaniyaga biz nimaniki orzu qilgan bo'lsak, nimaniki chin dildan havas qilib, oldimizga maqsad qilib ishlayotgan bo'lsak, barcha orzularimizni amalga oshirish mumkin ekan. Aynan shunaqangi nimaga keldik? Kongress markaziga keldik. Hamma kirib boradigan yo'lakka qarab ketyapmiz. Endi kompaniyamizning xodimlari turishibdi. Sizlar qayerga deb so'rashyapti, diyorlar. Sizlar qayerga ketyapsiz? Kirishga ketyapman hamma qatori. Hamma kiryapti-ku, men ham kirishga ketyapman. Yo'q, sizga mumkin emas, siz boshqa joydan kirasiz. Nimaga? Savol berdim. Siz dedi, top lidersiz dedi. Siz dedi, mashinalarda kirasiz. Shunaqa xursand bo'lib ketdim o'sha joyda rostdan. Bu joydan kirmadik. Yana kompaniyani nimasiga qoyil qoldim mana shu joyda.
Даже biz o'zimiz bilan olib borgan sputniklarimizni ham alohida kompaniyamizni xodimlari turib, ularni ham alohida joydan kirgizishdi. Ya'ni o'zim bilan birga olib kirgan sputniklarim kirib kelayotgan paytida yo'q, ularni ham qo'ymadi, yo'q, diyor aytibdi Firuzaxon, sizning sputniklaringiz alohida eshikdan kirishadi, chunki ular siz bilan endi bitta nimada top liderlarni qatorda o'tirishmaydi, lekin siz ularni olib kirayotganingiz uchun ular siz bilan bitta VIP zonada o'tirishayotganlari uchun ham ular alohida eshikdan kirishadi. Ularga ular hech qanaqa hech kimni kutishmadi ham. Masalan, bu yerda ko'p, masalan, qanaqa tushuntirsam, odam ko'p bo'ldi, liderlarimiz ko'p bo'ldi, hammani bo'lib-bo'lib kirgizdi, to'g'rimi? Borganlar oramizda bor, bilishadi liderlarimiz, lekin bizga sputnik bo'lib borgan odamlarni alohida joydan, alohida eshikdan, uni hech kimni kutmasdan, navbat o'chirib kutmasdan, chiroyli tarzda kirib ketishdi. Mana shu tomonlarini ham juda ham xursand bo'ldim ko'rib. Va bizani alohida demak VIP liderlarni top liderlarni VIP zonaga kirishlari uchun alohida o'sha mashina kutadigan zalga olib kirishganda ham juda ham chiroyli xonaga olib kirishdi. Nima deydi? Fotosessiya qiladigan xona, u yerda ham mazza qilib biz rasmlarga tushdik hammamiz liderlar bilan birgalikda. I bitta-bitta kompaniyamizning xodimlari kelib, bizga ism familiyamizni aytib, masalan Anvar Rahmatullin, Feruza Mahmatqulova, davay sizlarni mashinalar kelyapti, endi sizlar o'tirasizlar. Daje bizga qaysi eshikdan o'tiramiz, qaysi tomondan tushamiz, kim birinchi o'tiradi, kim birinchi tushadi, o'shanaqalargacha shunaqangi chiroyli ssenariyda mana biz famoz aytib berdilar, hamma narsa как положено tayyorlangan. Mana shu joylargacha kompaniya o'ylab qo'yganda, shunchalik kuchli tayyorgarlik ko'rilgan bu tadbirga. Direktorlar oqshomiga. Ey, shunaqa chiroyli o'tirdik. Mana shu mashinaga o'tiryapman, ketyapmiz. Men aytib bera olmayman ichimdan nimalarni his qilganimni. To'g'risi hozir gapirib bera olmayman bu narsalarni. Lekin men orzu qilgan, bir paytlar men kutgan, xuddi o'zim xohlagan narsalarni men 30 oktyabr demak to'liq erisha oldim deb ayta olaman. Da. To'g'ri aytasiz, Feruza, mana ham bitta voqea esimizga tushib ketdi. 2008-yil bank direktoriga borganmizda Almatada. Lena Tuganovani hamma eshitgan bo'lsa kerak, o'sha shunaqangi ko'p komanda bilan rasmga tushdi, hamma komandasi cheklab olgan, vau qilib, haqiqatan ham 2008 Lena Tuganovani bayram bo'lgandi bank direktorlikda. Bizga keyin o'sha vaqtda Oysaraga aytgandim, Oysara, mana shu qizining ikkita qo'li, ikkita ko'zi, ikkita qoshi, burni, og'zi hammasi bir xil, biz ham bilan o'rtacha joy yo'qmi? Yo'q. Qachon biz ham shunaqa qilamiz deb biz harakat qilgandik. 2009-yil brilliant yurimini yopdik va haqiqatan 2009 bizani bayramimiz bo'ldi o'sha Almatada ham. Da. Feruza eslaysizmi? Da. Ispaniya bilan chiqdi. Komanda bo'ldi. 2009-yil biz Avstraliyaga bordik, brilliant yurimini yopib bordik. Brilliant konferensiyaga bordik-da. Eng qizig'ini aytaym, nima bo'ldi? Zal, xuddi siz hozir mana boshqalar aytib beryapti, zal toplani VIP-larni joyi alohida, biz shundoq eshikdan kirgan joydagi stol ustiga o'tirganmiz. Xuddi direktorlar kecha qanaqa o'tirgan bo'lsa, biz brilliant VIP konferensiyaga borib, Avstraliyada brilliant biz deb borsak, eng oxirda o'tirganmiz-da, kirgan joyda o'tirganmiz, eshikdagida. A siz aytganga o'xshab VIP zonalar u yoqda turibdi. Brilliant VIP konferensiyada eng kichkinasi brilliant VIP direktor bo'lar ekan-da. Feruza, mana siz Almataga direktor bo'lib borgan bo'lsangiz, eng kichkinasi bo'lgansiz, VIP zonaga kiraman deb bordingiz, keyingi direktorlar banketiga. Mana niyatingizga yetdingiz, inshaalloh. Brilliant VIP konferensiyada siz bilan ko'rishamiz, qayerda o'tirishsiz. Demoqchimanki, insonda chegara yo'qda, inson qancha bilimli bo'lsa, qancha harakat qilsa, o'sha qo'yilgan to'siqlar, chegaralar ochilib ketaveradi. Demoqchimanki, yuqoriga qarab intilaverasiz. Da? Insonda nima bo'lsa hammasi kam tuyuladi. Ya'ni bilim shunchalik kuchayib ketaveradi, boshqa o'sha qirralarni ochib ketaverasiz-da. O'sha uchun eshikdagi o'tirganlar hech qachon xafa bo'lmanglar. Biz brilliant bo'lib ham eshikdagi o'tirganmiz. Chetelda. Men ko'pchilikdan kecha sovetda yozishganda o'qidim. Eng kichkina zvaniya manikiga, даже lichkamga ham yozishdi. Sahnada bizga turishga ruxsat bermadi, tez o'tib ketinglar. O'tib ketishdi birdaniga. O'tib ketib qoldi, keyingi safar zolotoy bo'lib sahnaga chiqaman deganlar ham bo'ldi-da, Feruza. Haqiqatan bu juda ham to'g'ri narsa. Mana hozir Matluba degan qizimiz yozdilar, subordinatsiya. Bu juda ham to'g'ri. Kompaniya bilib shunaqangi tadbirlarda, shunaqangi o'zini
qayerda ekanligini his qilishni ko'rishi uchun ham bir xil xamani bitta joydan kirg'izmaydi va o'z-o'zidan bo'lib-bo'lib ko'rsatadi, subordinatsiyani ko'rsatib beradi. Feruza, malades, men juda ham xursand bo'ldim. Har doim boshqa davlatlarga borganimizda ham xohlardim mana yana bitta komandam, ya'ni brilliantli komandam bo'lishini. Har doim isfalnitli komandamiz bo'lgan Oygul, Nigorapalaha yana yangi bo'lishini xohlardim. O'sha men xohlagan yangilarimdan sizsiz. Men bu bilan chegaralanmayman. Undan sizdan keyingi chiqadigan brilliantlarimiz ham bo'ladi inshaalloh. Sizdan to'xtab qolmaymiz. Ya'ni men demoqchimanki, shunaqa davom etib ketaveramiz. Xudo xolasa siz ko'rgan VIP zonalarni boshqa liderlarimiz ham boshqa liderlarimiz ham. Xuddi shunaqa, men boshqa liderlarimiz ham ko'rishni xohlardim. Kecha oldimizga kelib VIP zonada sizga, menga kelib odamlar rasmlarga tushaylik, VIP zona deb qaray, qanaqa havas bilan qarashdi Feruza, to'g'rimi? Men faxrlanib o'tirdim o'sha joyda komandamdan qanchasi VIP zonada o'tirgani degan. Men juda faxrga to'ldim. Mana siz qanchalik faxrlandingiz komandangiz bilan? Men shundan da ko'proq faxrlandim, shu sizni bizda borligingiz uchun Feruza. Shuning uchun borizga shukr. Ilohim Anvar bilan birgalikda tez orada isfalnitilni komandada kutib qolamiz. Brilliant visalarga uje komanda kichkinalik qiladi. Ya'ni bir xonalik uy olsa odam bir xonalik uyga sig'may qoladi. Uch xonalik bo'lsa, o'sha uch xonalik ham sig'may qoladigan kuni keladi-ku. Xuddi shunaqa sizga uje brilliantli komanda kichkinalik qiladi. Isfalnitilni komandada kutib, isfalnitilni konferensiyalarda ana undan keyin uje joyingizni ko'rib o'tirishingizni tilayman. Rahmat kattakon. 2019-yilda 8 kishi bo'lib borgan bo'lsak, mana 2021-yilda mashina 50 kishi bo'lib bordik biz. Bu narsadan to'g'risi men rostdan ham xursand bo'ldim komandada shunchalik inson bilan biz birgalikda borganimiz uchun. I bizda nima bo'ldi? Liderlarimiz bilan, direktorlarimiz bilan, i direktorlarni hammasi o'zi bilan olib borgan o'sha sputniklari bilan birgalikda qizil kiyim kiymoqchi bo'lib bir-birimiz bilan o'sha qizil kiyim kiymoqchi bo'lganimiz ham bu juda katta liderlarimizga ham motivatsiya bo'ldi, chunki hamma endi hammamiz deb ayta olmayman, borganlar ko'pchilik ayta olmayman, ko'pchiligi qizil ko'ylak deydi. Bu narsa ham voy, daje liderlarimiz so'rashyapti-da, hamma so'rayapti deydi. Voy, sizlar qizillar qayerdansizlar? Sizlar kim komandasidansizlar? Qayerdansizlar sizlar? Voy, biz Qashqadaryodan, biz Feruza Mahmadqulova, Anvar Ahmadullin komandasidanmiz deb aytyapmiz deydi. Voy, kelinglar, biz sizlar bilan rasmga tushaylik deb shunaqa qizlarimiz chiroyli rasmlarga tushgan, qayib qizil bo'lishganda, o'rtada boshqacha rangdagi nimalar bilan rasmga tushgan. Mana shu narsalar ham menga ham, meni komandamga ham, shuncha inson bo'lib mana ikkinchi uje direktorlar oqshomida shuncha inson bilan ishtirok eta olganimiz ham bu bizani juda ham kuchga, energiyaga, motivatsiyaga to'ldirdi deb ayta olaman. Ishonaman, komandamda borgan har bitta hamkorlarimiz, liderlarimiz, direktorlarim, zolotoy direktorlarim hammasi o'zini oldiga juda katta maqsadlarni qo'yib keldi. Xudo xolasi ular ham bu yil bo'ladigan direktorlar oqshomiga o'zlarini kattakon komandalari bilan birgalikda borishib, VIP zonalarda o'tirishi, demak, oldilariga maqsad kelishdi. Qachon o'sha keyingi yil, qaysi katalogacha? 6-chi katalogacha meni liderlarim buni juda ham yaxshi bilishadi. Uje planlar tuzilgan. 6-chi katalogda nima zvaniyani yopish kerak, sahnaga qanaqa direktor bo'lib chiqishlari kerak. Ha, xudo xolasi 9 noyabr kuni bilib olamiz. Da, xudo xolasi. Xudo xolasi. Rahmat Feruza, rahmat sizlarga ham, ustozlarim, sizlarni borlaringizga shukr, chunki bir paytlar shu kompaniyaga kirib kelayotgan paytimda qilolarmikin men, qo'limdan kelarmikin degan paytimda menga o'zimga nisbatan ishonch berganlaringiz uchun sizlardan minnatdorman. Har doim sizlar bilan faxrlanganman. Bundan keyin ham xuddi shunaqa bo'lib qoladi. Ilohim sizlarga o'xshab, komandam men bilan faxrlanadigan lider bo'lib yurish menga nasib qilsin. Ilohim, niyatlarim. Men komandamga mana shu joyda rahmat aytaman, ularni borliklari uchun. Chunki ular bor, men borman. Ular bor, meni komandam bor. Liderlarim, komanda a'zolarim, bilaman hozir bu yerda foizliklarimiz bor, menejerlarimiz bor, liderlarimiz bor, direktorlar, zolotoy direktorlarim bor. Barcha-barchangizga minnatdorchilik bildiraman. Har doim aytaman, sizlarni yaxshi ko'raman, borlaringizga shukr. Sizlar men erishgan, mendan va yuqori bo'lgan unvonlarga loyiqsizlar azizlarim. Ilohim, komandamning a'zolarini barcha-barchasini lisens uspexamizni eng yuqori pog'onalarda ko'rishni nasib qilsin. Ilohim, amin.
Rahmat Firuza Kattakon. Endi söz navbatini Gulnora Jaborova kirmaganlar, o'zining shogirdlari bor. Yoshi va Shahloga beramiz. Shahlo yo'qsiz mumkin. Assalomu alaykum hammalaringizga. Xayrli kech. Siz berishlaringizni shunday intizorlik bilan kutdim. Nima deydi? Kuchli hayajon bilan borib kelganimizga mana bugun uje 3-chi kun bo'lsa ham haligacha o'sha yerdan olib kelgan kuchli hayajonimiz o'ligacha tark etgani yo'q. Afrika hatto komandamizni tugatolmayapmiz. Hozir Firuza aytganlarday birinchi marta ishga Almatada direktorski banketga ikki kishi borganmiz. Sponsorim men va xo'jayinim 3 kishi ekanmiz. 3 kishi borganmiz. Haqiqatda shu yerga borgan vaqtimizda bizani direktorlik bu eng nima deydi yuqori cho'qqi direktor bo'ldik endi uddalab borganmizda shu yerga borgan vaqtimizda direktorlar banketiga eng kichkina zarracha direktor ekanligini his qilib kelganmizda u yerga borib. Firuzaga o'xshab. Ha, Firuzaga o'xshab. Haqiqatda точно Firuzalar bilan o'sha VIP zonalarga rasmlarga tushishga borsak, lenta bilan o'rab qo'yganda yo'q sizlarga mumkin emas deyapdi-da. Keyin nimaga mumkin emas ekan deb o'zaro aytmoqchilar shu eshikdan kirganimizga shunday eshikni stolimizga eshikdan kirgan joyga degan. Keyin o'sha joyga men niyat qilib kelgandim. Juda ham sahnalarni to'ldirib, cheklarni ko'tarib, biz bor yo'g'i o'sha paytda 1000 dollarlik chek olganmiz. Katta-katta cheklarni olganlarga havasimiz kelib, sahnaga bitta o'sha insonni o'zi qanoqsiz chiqqanlarini ko'rib, 3 marta, 4 marta cheklarni olganini ko'rib, juda ham havasimiz kelgan edi. Kuchli xohlagandik, bizga ham nasib qilarmikin deb Allohga behisob shukr, mana o'sha kunlar keldi. Direkt O'zbekistondagi o'sha birinchi direktorlar banketiga komandamdan 12 kishi bordik. Ularning ichiga o'sha Sputnik 18 kishilar bor edi. U yerga men ham komandamdagilarga xuddi menga o'xshagan narsa bor ekanda direktorlik direktor bo'lish ekan. Biz mandan oldinroq borgan qizimga aytdimki, men bitta stol bo'lib o'tiramiz, rasmlarga videolarga olishga yaxshiroq, sen vaqtliroq borsang, hammamiz uchun qo'yib qo'y desam, hay dedi-da kirgandan keyin nima dedi? Bizga o'zi joyimiz ko'rsatilgan joy berdi, atrofimiz to'la begonalar, o'tiraveraymi dedi. Men dedimki, hay endi aniqlab bergan bo'lsa o'tiraver dedim. Bizga borsak, uje direktorlarga al. E'tibor zolotoy direktorlarimizga alohida e'tibor starshi zolotalarni alohida o'sha sahnani oldiga yaqin joyga shunaqa zil joyga qo'ygan lekin men undan ham qoniqmadim. Keyingi direktorlar banketiga albatta men sizlarning yonlaringizga VIP zonaga bo'laman. Birinchidan o'zimga so'z berdim. Xudo xohlasa kelib o'g harakatga kirishdim inshaalloh. Bunga albatta erishaman. Xuddi Firuza aytganiday, ichimdan kuchli xohladim o'shanaqa mashinalarga alohida e'tiborlar, qarsaklari, hammani olqishlari, alohida fotosessiyalarni o'zimga tasavvur qilib, u men xuddi o'sha yerga ekanimday o'zimni his qildim va aynan o'shanga loyiq bo'lish uchun boshqacha rejalar bilan harakatga kirishdim. Xudo xohlasa, inshaalloh udalaymiz komandamiz birgalikda. Yana eng zirrasi maxsusan qilgan narsa komandamni shunaqa tebratib olgan narsa mana qizlarim har doim men aytardimki san direktorlik bilan anov qilma cheklanib qo'yma davayda endi starshi bo'lishing kerak bo'lta bo'lishing kerak desam hay derdida qilmasdi lekin direktorlar banketiga borib o'zi menga aytgani bu juda ham boshqacha anov qildi siz to'g'ri aytgan ekaningiz eng kichkina Zvaniya bu direktorlik ekan. Daji sahnaga rasmga tushishga qo'yishmadi. Juda ko'pligidan direktorlarni. Men bilganimda zolota bo'lib kelardim. Men endi siz beraman opajon. Keyingi safar albatta zolota bo'lib kelaman. Bu uje qizlarimni o'ziga bo'lgan samatsenkasini ham oshirdi. Shuncha inson qilib bilgan. Demak, men ham qilib bilaman degan narsani shakllantirdi. Va eng
zor joyi komandamdagi hamma direktorlari mana shu UNIX'da direktor tutargan bo'lsam hammasi o'sha yerga borganlar birinchi marta direktorskiy banketga qatnashayotgan edi va ular kompaniyani kuchini to'g'ri pullarini ko'rishgan edi lekin bu darajaga e'tirof etilishini bu darajaga yana ham mazza qildirib shunaqa sahnalarga chiqarib ularni yulduzlik onlarini his qildirishini ular tasavvur qilmagan. Bu narsani ko'rgandan keyin o'sha ularni harakatlaridan men bildim o'sha ish yerni o'zida yo'q juda xohlaganidan bazi o'sha har bitta hamkori shu yerga bo'lib qolishini xohladi-da. Ko'chki men ana shuni olib kelgan bo'lsam ko'zi bilan ko'rsaydi buna bo'ladi. U yerdan o'zimiz 12 ga kelganmiz. Uxlamaydi. Endi o'sha 12 bidan ertalab vaqtli turganmiz, uzoq yildan kelganmiz. Uxlamaydi. Apa, ana bunga buni aytdingmi? Bunga buni aytdingmi? Davay ana buni qilamiz. Soat 2 gacha biz direktorskiy banketdan keyin planyorka qildik. Direktorskiy banketga planyorkani qildik. Onlarını her bitta direktorga his qildira oldi kompaniyamiz. Eng nima deydi? Kunlukda uzda esa UNIX'da direktorimni orasida yaroqlarga bo'lib muhrlangani bu bizani sponsorlarimiz sizlarni haqiqatda finalga chiqqanlari bu nima deydi? Komanda uchun ham men uchun ham shunaqa zo'r motivatsiya berdi. Haqiqatda yana bir marta ular ichidan shu darajaga xursand bo'ldiki, haqiqatda bizning ustozlarimiz O'zbekiston bo'yicha nomiradin ekan. Biz ham demak o'shalarga munosib bo'lishimiz kerak. Men o'z quloqlarim bilan eshitdimki, sizlar o'sha sahnaga chiqayotgan vaqtlarda shu darajada kuchli qiyqirib, shuncha har bitta 500 ta komandamizdan 500 ta kishi borgan bo'lsa, 500 ta kishi olqishlab sizlarni shunday quchib olishga tayyor bo'lib chiqishlaringizni kutgani ularga yana ham energiya berdi. Ular shunaqa faxrlandiki, biz ham demak mana xuddi shularda bo'lib bilamiz. Eng yoqqan tarafi ularga o'z tarafi sahnaga chiqib, hech qanaqa nima deydi, o'zgarishsiz o'zingizni men oddiy qishloq qiziman. Men bir xonalik uy olish uchun kelib shuncha natijaga erishdim va shuncha insonni hayotini o'zgarishiga sababchi bo'ldim deb aytgan gaplar ularga juda ham kuchli ta'sir qildi. Hech qanaqasiga o'zgarmaganlar. Qarang qanaqa samimiy inson. Qanday bo'lgan bo'lsa-da shunayligicha, holigacha shu darajaga yetibdilar ham, holigacha o'zgarmaganlar deb ularga juda ham zo'r ta'sir qildi va ich-ichidan yondi ular. Biz ular shu yerga borib, olgan taassurotlarni haligacha o'sha eng kichkina detaligacha eslab, har bitta ofisga mana o'zi biz darsni tashkil qildik, sistemani yo'lga qo'yib, shu kun ham kelganlarga ham shunaqa hayajon bilan aytib beribdi. Xuddiki shu kun o'sha narsa bo'ldi, shu kun chiqishimizni ko'rdi, hammaga videolarni ko'rsatib, haligacha aytib ado qila olmadi. Kun.uz'da bizani sponsorlarimiz bo'ldi. Kun.uz'da bizani komandamiz bo'ldi deb tushmaydi. Hamma joyga xudo xohlasa, ustozlarimiz sizlarni yillaringizni bersin sizlarga ham. Ishonchlaringizni oqlab so'z beraman. Mana Firuza shu safar direktorlar banketiga 50 kishi bilib bordik dedi. Juda ham havas qildim. Men ham o'zimni oldimga shu narsani maqsad qilib qo'ydim. Xudo xohlasa 2022-yillik o'sha banketda inshaalloh men ham kamiga 50 ta direktorim bilan boraman xudo xohlasa. Bu uchun al darajada 2 Excel ga qo'yib Xudo xolasa inshaalloh. Shahlo molodets, molodets. Juda ham xursand bo'ldi. Mana qaranglar, odamlar bir-biridan motivatsiya oladi. Shahlo hozir Firuzani sizlarni ko'z oldilaringizda Firuzani 50 ta degan so'zidan motivatsiya olib, o'z oldiga maqsad qo'ydi. Keyingi direktorlar banketiga 50 ta liderlari bilan borish. Iloniyatingizga yeting Shahlojon. Rahmat opajon. Ilon yillaringizni bersin. Sizlarga ham katta rahmat. Nima deydi? Qo'qilgan joylarimizga, o'zimizga bo'lgan ishonchimiz tushgan joyga. Yo'q, bu
eng oson yo'li san qila olasan, o'zgina qoldi. Demak, mana bu yerini qilishing kerak deb biz bilan oxirigacha shug'ullanib, shunaqa natijaga chiqishimga birinchi o'ringa sponsorlarimni to'g'ri yo'l ko'rsatgani deb o'ylayman. Bizning natijamiz bu sizlarning mehnatlaringiz. Mani direktorlarimning natijasi bu mani mehnatim deb o'ylayman. Men har bitta hamkorimga mana shu darajaga yetib kelishimga sababchi bo'lgan bir bal bo'lsam takrorlayotgan hamkorlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hammalarini yaxshi ko'raman. Hammalari eng kamida o'sha direktorlar oqshomiga o'zlari xohlagandek kamiga zalatoy direktor bo'lib sahnalarni to'ldirib, cheklarni qayta-qayta olib chiqishlarini xohlayman. Hammalaringizga katta rahmat. İlohim niyatingizga yeting Shahlojon, juda ham xursandman. Nimaga? Chunki bizani masalan, agar bitta bizi, bitta men, bitta Oygul, bitta Nigora opa bo'lsak, odamlar aytadi: "Ay, endi bular necha yildan biri?" Bu bir ikkinchidan, "Hey, endi mana sanoqligina atigi, bizani komandamizni duplikatsiya ko'payotganligi bu ma'lum komandada bo'layotgan ishonch, juda ham katta ishonch. Sizlarga qarab, sizlarning liderlari zerkashyapti. Men shunisiga xursandman. Shu 12 ta bilan kelganingizdan juda katta narsa Shahlo, malatetsiz, xudo xolisi niyatingizga yetib, keyingi direktorlar oqshomiga inshaalloh VIP zonalarda Firuza bilan Firuza, mana kirdim deb o'tiring iloyi. Firuzaga ham so'z bergan edim. Xudo xohlasa albatta VIP zonada, sizlarning saflaringizda 50 ta o'sha komandamda 50 ta lider direktorlarim bilan birga boraman inshaalloh. Mers mashinalarda, limuzin mashinalarda kompaniya sizni kutib olib, xudo xohlasa. Inshaalloh. Niyatingizga yeting, mayli. Rahmat Shahlo, o'zingizning fikrlaringiz bilan bo'lishganingiz uchun. Menejerlarimizga, yangi hamkorlarimizga qanaqa tilagingiz bor? Nima maslahatingiz bor? Tavsiyangiz? Hozir mana ko'rdim, mana o'zimni ham menejerlarim juda ko'p kirgan, novichoklarim ham. Negativ hammaga bo'ladi-da. Ana shu qancha qiynalganlarimiz, masalan, mana o'zim ham bitta o'sha sahnani alohida nima deydi, ilohiy kuchi bor-da. Bitta chiqib siz shu ustidan zarlar sochib shunaqa taqdirlagani bu sizni orqangizga qancha mashaqqat bergan desam bir zumda hammasini esidan chiqarib yuboradi. Shu narsani his qilishlaringiz uchun ham taslim bo'lmasliklaringiz kerak. Kimdir qila olmagan bo'lishi mumkin. Mayli, demak uning imkoniyat darajasi shu joygacha, lekin sizniki emas. Men xohlayman hozir mana shu joyga 150 tadan ortiq liderlarimiz ishlayapti. Hech qachon taslim bo'lmang. Hamma g'olib bo'lishi mumkin, bilasizmi? Kim g'olib bo'ladi? Taslim bo'lmagan inson. Siz taslim bo'lmasangiz, albatta 2022 yildagi direktorlar oqshomiga albatta bora olasiz. Faqat sponsoringizni etagidan mahkam ushlang. Sponsoringiz sizga telefon qilishini kutmang. Kuniga 5 marta sponsorga telefon qilmagan menejer o'zish qiyin. Siz kuniga sponsoringizga 5 marta telefon. Mana hozir O'zbek Telekomga 5 marta telefon qilishga odatlanib qolganman. O'masalar ham telefon qilaveraman. Yo'q, O'ysarapam ko'tarmasalar Zubratga qilaman dengda. Ha, O'ysarapam ketarmasalar Shuhrat akamga, Shuhrat akam ham ko'tarmasalar. Iloji yo'qki Zubrat apaga chiqishga majbur bo'laman, lekin baribir ham harakat qilaman shular bilan har kun gaplashib, o'zimni kamchiliklarimni tuzatib, yana ham ulardan topshiriq olishga harakat qilaman. Ishoninglar, bitta o'zingiz natijaga erishish juda ham qiyin. Bitta sponsoringiz harakati ham sizni natijaga olib chiqa olmaydi. Sponsor bilan birgalikda qilgan harakatingiz sizni ishoning 2x tezlik bilan sizni natijaga olib chiqadi. Bu uchun siz sponsor sizga telefon qilishini kutmang. Albatta siz sponsoringizga sizni yodidan chiqargan bo'lsa, siz yodidan chiqarmang, chunki sizni sponsoringiz bitta. Sponsoringizga sizdachin hamkor yoki lider 10-15 ta bo'lishi mumkin, lekin sizni sponsoringiz bitta. Siz kuniga kamida 5 marta telefon qilib topshiriqlarini oling, o'zingiz qilayotgan ishlaringizni ayting, qayeriga xato qilayotganingizni so'rang, yoki bo'lmasa hammasi zo'r bo'lsa ham, prosta mana shu kun qilgan ishlaringiz haqida 1 minutgina suhbatini oling. Shundagina albatta sizdan natija bo'ladi. Ishoninglar, xudo xohlasa mana shu 15-18larimiz kompaniya shuncha bombastik aksiyalarni qo'yib, shunaqa zo'r joylarga taqdirlagandan keyin buni o'zining natijasi bo'ladi. Inshaalloh mana shu 17-chi katalogacha gumburlab, qizi qorinday direktorlar yog'iladi. Men ishonaman, faqat taslim bo'lmasdan kim nima desa ham, O'zaro ham bir paytlar bizga aytgandilar, ko'zing ko'r bo'ladi, quloqing kar bo'ladi, bir yil negr bo'lib ishlaysan degandilar.
Ben hayran bulundum. Ama bunu yapmayacağım. Lakin hazır. Ben aytaman direktörlerimga. Uşu siz küzüz kür, kulağız kar bölü bir ilemez. 6 ay sponsor raykenlik sizden siz özüz koflagen neticeye erişe olas. Fakat taslim bulmazdan, negatiflage kulağız somazdan holdinge karab hareket kılıçlarız gerek. Молодец. Молодец, Шахло. Xursandman. Demak, hamkorlarimiz o'zlari uchun kerakli bo'lgan tavsiyalarni olishdi. Endi nima bo'lishi bilishadi, nima qilishi bilishadi, xudo xolasa. Siz esa ishlaringizga rivoj tilayman. Keyingi direktorimiz kimga so'z beraylik? Mana bizani oilaviy juftliklarimiz kechagina sahnalarda bo'lishdi. Ovozlaringizni ochamiz. Abdusamatov va Ozoda va Ummat Baxtiyor. Ovozlaringizni ochinglar, ruxsat berdim. Bizi de hazır, ailevi cüftlikler kopya yapmakta. Sağ olun. Ve aleyküm assalam, yaşama sile. Sağ salamat mısınız? Bahtiyar, Ozoda, kanaka sile. Yaşı etval değil ama çarçala çıktı mı? Çarçmat. Burada şükür. Yaşı oldu. Birinci Mart'ta sile Samarkand'dan geldiğine. Aha. Birinci Mart'ta bu nokta okşamge katlaştınız, doğru mu? Ne şimdi? Xo'p, nima sizga yoqdi? Birinchi marta qatnashib, to'g'risi xuddi bir chet elga tushib qolganday hissiga qayda bo'ldi menda. Aha. Unda xuddi shuni uni faqat kinolarda, kinolarda ko'rganman. Mhm. Xuddi shunaqangi voqealar o'z ko'zim bilan ko'rdim. Mhm. Nimani his qildingiz, Baxtiyor? Kampanyaga nisbatan nima yoqdi sizga o'sha joydan? Ha, kampanyani shunchaki ko'rdimki, imkoniyatlar juda ham cheksiz. Kampanyaga bilim bir nima deydi, aytish juda qiyin, lekin ko'rdim. Juda ham yaxshi. Aha. Tirlarim 100% darajada kompaniyaga nisbatan ijobiy fikrga juda ham o'zgardi. Qaysidir joylarda noijobiy bo'lganlar o'zgardimi? Juda ham yaxshi, xursandmiz. Ozoda, siz gapiring, nimalar bo'ldi, nima yoqdi? Siz komandangiz bilan birga bo'ldingiz bu joyda. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi darsimizda ham komandamizdan juda ham ko'pchilik qizlarimiz qatnashyapti. Ko'rib xursand bo'lib o'tiribman. Albatta bunaqa banketlarda biz o'samiz, rivojlanamiz. O'zimizdan oldindagi insonlarni ko'rib havas qilamiz. Hammamiz uchun juda ham katta taassurot qoldirdi. Yuqorida gaplarni eshitib kulib o'tiribman Ferzopani, Shahlopani gaplarini, chunki menda ham shunaqa narsalar o'tdi. Ular birinchi marta qatnashganliklarini aytishdi-ku Qozog'istonda. O'sha bu yerda direktorligimdan faxrlangan bo'lsam, bu yerga borib kichkinaligimni his qilib qoldim. Ha, Samarqandda faxrlanib yuruvdingiz direktorligingizdan. Shunaqami? Ha, men niyat qildim, xudo xolasa o'sha joyda o'tirib, faqat shu narsani xayolimda o'yladim. Keyingi safar kamida brilliantli direktor bo'lib borishdi. Ух ты, молодец. Молодец, молодец, Ozoda. Ilohim niyatlaringizga yeting. Kompaniyani kuchini, qudratini ko'rib, siz o'sha joyda, demak, o'zingiz brilliant tasavvur qilibsiz. Brilliant bo'lib kelsam bo'lardi-ku degan narsa o'tdi-da hayotimda shu yerga. Молодец. Hamma narsaga juda ham e'tiborli ekan. Haqiqatan, Oysirapa sizga ham, kompaniya xodimlariga ham butun hamma direktorlar nomidan minnatdorchilik bildiramiz, chunki shaxsiy hayotimizda ko'p tadbirlarda boshqada qatnashamiz, lekin baribir bunisi hammasidan boshqacha bo'ldi. Молодец, молодец. Ilohim niyatingizga yeting. Ozoda, men sizni mana mashincha 150 tadan oshiq hamkorlarimiz bor hozir. Siz ishlan oldida tabriklayman. Ozodaxon, uje 4 kara 4 dasturini g'olibilar, 4 kara 4 dasturi bo'yicha Turkiya sayohatini yutib oldilar. Bilet qo'llarida uje, xudo xolasa kompaniya ketdingizsa chamadonni to'g'irlab ketadigan sharoitda o'tiribdilar inshaalloh. Ozoda,
bu qilayotgan mehnatlaringiz, bu qilayotgan har kunlik rekrutlaringiz, bu qilayotgan har doim faolligingizda deb o'ylayman. Yangi hamkorlarimizga, menejerlarimizga, komandangizdagi hamkorlaringizga nima tavsiyangiz bor sizdagi bo'lishlar uchun? Mana shu ishimizni, bir xil ishimizni har kuni qilishimiz kerak ekanda, rekrutni har kuni qilishimiz kerak. Agar bir kun uyda bo'lib qolsam, endi bab ayol kishi uy ishlari bilan boshqa ba'zida uyda bo'lib qolsam, shu o'zimdan qiynalib ketaman. Bugun hech nima qila olmayapman degan narsa o'tadi. To'g'ri, odamlar boshqalar ishlayotgan bo'lishi mumkin, lekin har kuni qiladigan bo'lsak shu ishimizni, komandamga ham doim aytaman, 100% natija bo'ladi. Agar bo'lmasa, keyin mayli ayt menga, bo'lmadi-ku deb deymanda qizlarga. Chunki rostdan ham hozir shunaqa ishonch hosil qilganman, harakat qilgan odamda albatta natija bo'ladi. To'g'ri. Va buning uchun ozgina huzur halovatdan voz kechib, joyi kelganda kamroq uxlab, kezi kelganda bir to'ylar, boshqa joylarga bormagan vaqtlarim bo'lgan. Lekin xursand bo'lganman o'sha bormasdan mana shu ishimni qilganim uchun. Huzur halovatdan ozgina voz kechsak, albatta 100% hammamizda bo'ladi. Malatiyat Ozoda. Ozoda, sir bo'lmasa oyligingizni aytib o'ta olasizmi? Masalan, siz direktorsiz-da hali. Direktorsiz, uncha ko'p bo'lmadi direktorlikni yopganingizga ham. Yaqinda 13-chi katalog itogi bilan yopdingiz 4-chi martasini, to'g'rimi? Qancha oylik olasiz? Har 21 kunda, har 21 kunda 10 million atrofida hozir. Premiyalar ham tushayotgan bo'lsa, uni oshib ketadi. Premiyangiz endi tushadi bu katalog itogi bilan. Ha, shu katalog nasib bo'lsa, u 4x4 aksiyasini premiyasi, pro bonus bular bilan ertaga xursand bo'lib qolamiz, xudo xolasa. Ertaga albatta savetga tashlang. Da, ertaga savetga albatta oylik qancha tushganini tashlayasiz, alim ko'rsin. Nasib bo'lsa, guruhpamga. Aha. Ozoda kompaniyada yana nimalar yutib oldingiz? Siz telefon yutib oldingiz. Ha? Ha, kompaniyada ikkita katalogda ham telefon yutib oldik biz. Nima qildingiz telefonlarni? Bu telefon qo'yilgan vaqti o'zi komandamga ham bugun aytdim ko'pchiligiga, niyatga ko'p narsa bog'liqdi. O'sha bog'liq ekanda telefon qo'yilgan vaqtida xo'jayinimga aytdim-da, telefon qo'yilibdi, ikkita katalog ham yutib olsak, bir xil qilib ishlatsak bo'lar ekan, kelamiz dedim-da. Yo'qsa aytdiki, hamma direktorga beradimi dedi. Yo'q, hamma emas, shu eng ko'p rekrut qilgan 5ta direktorga berarkan desam, ha, qiyin ekanda unda deb qo'ydi. Keyin shunchalik niyat qildim ichimdan, shu 2 marta ham olishib kerak o'shani deb. Keyin birinchisi keldi, hali buni ikkinchisi ham keladi degan edim. Rostdan ham ikkinchisi ham keldi. Malodets. Молодец, молодец. Ikkita bir telefon ishlatyapti hozir xo'jayinimda. Ana, ana xohlasa odam hamma narsani qila oladi, to'g'rimi? Молодец, Ozoda. Rahmat kattakon fikrlaringiz bilan bo'lishganingiz uchun. Xudo xolasa inshaalloh keyingi direktorlar oqshomiga brilliant vi direktor bo'lib, VIP zonalarda mashinalardan tushib, ikkalovingiz turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda VIP zonalarda o'tirib, mashinalardan tushib, komandangizga qo'llaringizni silkitib, qo'yish nasib bo'lsin deyman. Hamma niyatlaringizga yetib yuring, Ozoda. Sağ bo'ling. Albatta, hammaga omad, katta rahmat. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Qareylar, qanaqangi baxt, qareylar, qanaqangi shunaqa yaxshi niyatlar. Ilohim hammalaringizga shu Ozodaning pullarini so'rayman, tilayman. Nimaga? Chunki Ozoda hali direktor bo'lib turib, mana men degan zlatoy direktorlardan ham ko'p oylik oladi. Direktor bo'lib turib, kompaniyadan to'liq bonuslarni marketing planda qo'yilgan to'liq oyliklarni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Har doim ilohim shunaqa pullarni olib yuringlar. Direktor har xil direktorlar bo'ladi. Direktor desa 2 million oylik oladigan direktorlar ham bor, lekin direktor desa 10 milliondan oshiq oladigan direktorlar ham bor. Masalan, shunaqangi semiz o'zasida ayollar semirish yaxshi ko'rmaydi, lekin pulingiz shunaqa semiz ko'hlikkina bo'lsin iloyim, direktorlarning puli. Endigi so'z navbatini kimga beramiz? Chiroyli bo'lib menga qarab Sadoqat Elchiyeva turibdilar. Sadoqat, sizga beramiz. Bizni ro'yxat qilmadik. Nimaga? Chunki xohlagan odamlarni
söz veramiz dedik. Mana sadoqat chiroyli bo'lib men gapiraman deb turib turib, endi ko'zlari yonib, men Zoom'da turibman, ko'zlari yonganini ko'rib turibman. Sadoqat, marhamat, so'z sizga. Nimalar oldingiz? Assalomu alaykum, Shuhrat aka, Aysara opa. Firuza, sponsorim. Keyin mana shu yerda hamma yig'ilib turgan sani kuzatuvchilarimiz, bo'lajak direktorlarimiz. Men to'g'risini aytsam, mana o'zi 2 kundan beri osha uxla olmayapman. Chunki shunchalik kuchli motivatsiya oldim bu bayramdan. Shunchalik kuchli energiya oldim. To'g'risini aytsam, men bunchalik bo'ladi deb kutmagandim. Birinchi marta qatnashdim. Lekin to'g'risini aytsam, 2 kun ichida mana 10 ga yaqin orzularim ushaldi. Orzular daftari birinchi sponsorimiz bizga orzular daftarini tuttirganda yozgan edik-da. O'sha voqealar bo'lganiga hayotimga shunday hayratda qoldim. Haqiqatan orzular daftari ishlar ekan. Men yozgan edim 0% da vaqtim. Albatta men banki direktorovga boraman va qizil ko'ylak kiyaman deb yozgan edim. Vaşı hayratta maş amal göçkeni de. Bundan taşkarı bize her doğum Hilton mehmonxonasini ko'rsam yüreklerim coşup giderdi. Ben prosta Hilton'da oldiga borup sayohat qilishni orzu qilgandim. Deki shunchalik qarang Oriflame kompaniyasi shunchalik bizani orzularimiz ushaltiradi. Uni ichigacha kiritib qo'ydi bizani. Shunchalik unaqa joy, unaqa chiroyli joylarni deb o'ylamagandim. Lekin shunchalik katta motivatsiya oldim. Birinchi kirib borishdan o'zi qizil daroshkalarda VIP anolarga kutib olishdi. Bizga juda ham chiroyli ko'ylaklarda malikalarga o'xshab chiroyli kiyinib bordik. Top liderlar kirgan vaqti meni ichimda shunday anova o'tdi, faxr o'tdi. Shunaqa sponsorlarimiz bor. Inshaalloh nasib bo'lsa biz ham shunaqa natijalarga erishaylik deb. Erişelik deb niyat qildim. Aynasa kirganimizdan bu kongress zaliga hamma ham kira olmasligini his qildim. Haqiqatan bu yerga faqat chet el tadbirlari o'tkaziladi, chet eldan kelgan mehmonlar kira oladi degan haqiqatan bilinib turibdi. Aynasa Norvegiya bo'yicha, Jordani Gold seriyalari bo'yicha, aynasa Dubayga ketish uchun katta-katta anolar rasmlar qo'yilgan ekan, u yerda maza qilib rasmiga tushib oldik, niyat qilib oldik, sponsorlarimizni kutib oldik, shunaqa chiroyli kiyimlarda, xuddi malikalardek kirib kelishdi. Ayniqsa kirgandan juda ham katta, bunaqa katta zaldi men tasavvur qilmadim. Haqiqatan 900 kishi, 1000 ga yaqin odamni qanday joylashtirish mumkin deb o'ylovdim. Lekin bu kompaniyaga nima deydi, hech qanaqa to'siqlar yo'qligini men his qildim. Kirganimizdan shunchalik katta zal, shunchalik chiroyli joylar juda ham el xudo deyman. Nima bo'lsa ham pastdan o'tirib qolmay deyman. Iltimos o'tiring. Sababi sahnaga yaqin ko'ray hammani deb nima deydi, niyat qildim. Haqiqatan biz o'rtada nima qildik? Bemalol gapiravering Sadoqat, xalaqit bermaydi bolajonizam. Gapiravering. O'rta qatorda o'tirdik, shunaqa chiroyli sahnalarda hamma Dilfuz opa aytgandek, hamma minutlargacha hisob kitob qilingan, qatok innovatik vaqtlar. Biz 3 minutdan keyin boshlaymiz dedilar. U payt hamma joylashayotganida shunaqa chiroyli stollarda ovqatlar ham gap yo'q aytganlaridek. Zal ham juda ham chiroyli bezalgan. Ayniqsa shunaqa muzikalar qo'yilgan, odam jo'shib ketadi u muzikalarni eshitsa. Keyin birinchidan tadbirlar boshlandi. Ayniqsa bitta narsaga men qoyil qoldim. Kompaniya xodimlari shunchalik jipsligini men hech qachon his qilmagan ekanman. Ular birinchi o'zi sahnada kompaniya xodimlarini ham chiqarishdi. Ularga rahmatlar aytishdi. Bu ham bir kompaniyamiz shunchalik e'tiborli. O'zini xodimlariga bo'lgan nima deydi, hurmatini, cheksizligini isbotlab berdi. Keyin o'tirdik maza qilib. Keyin men sponsorimizga boshladim. Haqiqatan sponsorimiz bizani onamiz deb gapdi. Biz uni farzandlarimiz sponsorimizga boshladim. Qarasam VIP zonada o'tiribdilar. Shunchalik borgim keldi, bordim. To'g'risi meni sponsorim Feruza Mahmadqulova bilmaganligi. O'sha sponsorim Olliga bir tabriklash uchun bordim. Aylanib keyin qo'limda oq lenta qo'yilgan. Kechirasiz dedi, siz u qatorga kira olmaysiz dedi, chunki bu yerda mana kollejdagi lenta boshqacha bo'lish kerak edi deb kiritishmadi. Shunchalik
kafa bulup gittim uzun da. Xudo deyman, nima deyman, deyman. Haqiqatan VIP sonada umuman boshqacha sharoit, shunaqa zo'r ularga obslujit qilishyapti. Ki, ey Xudo dedim, men aytdim chinda. Nasib bo'lsa keyingi safarga men ham shaqa kiraman, men ham o'sha joyda o'tiraman. Men ham loyiqman, nima shuncha qilgan ishni men qila olmayman degan ichimda qanaqadir ana g'alayon tug'ildi. Keyin birinchidan direktorlarni chaqirib borishlashdi. Men eng kichkina odamligini his qildim. Haqiqatan direktorlar shunchalik soni ko'p. Aytganingizda ko'rinmayam qolasdi. Keyin to'rtta zvaniyalarni tabriklab boshlashdi. Menga eng zo'r tomoni yoqqani, o'zi hamma zerikib charchab qolmasin deb bitta raqqos yigitni taklif qilgan ekan. Shunaqa butun zal uni aytganini bajarib o'yinga tushdik, raqsga tushdik. Voy, bu ashushiyani aytish ta'riflashga tiloji degandik. Keyin katta-katta zvaniyalarni tabriklab boshlashdi. Haqiqatan bizani Misropa siz strukturangiz nomer 1ligi isbotlandi. Men juda ham e'tibor berdim, ayniqsa isbotlanish hamma katta-katta zvaniyalarga alohida-alohida e'tibor berisharkan, sapfirga, brilliantga, ayniqsa isponitelniy anonga juda ham katta, nima deydi, juda ham katta e'tibor berilarkan. Har bir isponitelniy direktor uchun chiqishlar bo'ldi. Hammasi bir-biridan farq qildi, ayniqsa lekin sizni taklif qilguncha olov raqsi o'ynaldi, men e'tibor berdim. Olov raqsi haqiqatan ham shunchalik ko'p davom etdi mani nazimda. Men shunchalik kutyapman, tezroq shu qanday kirib kelisharkan deb kutib turman. Lekin siz uchun nima deydi, kompaniya shunchalik sevgisini isbot qildi deb o'ylaymanda. Haqiqatan siz olov, misol uchun komandangiz olovligini aynan siz bilandek tuyuldi. Shunaqa raqs bo'ldi. Endi u nima deydi, ta'rifga tiloji uni aytib berishga keltilar, kirib o'tdinglar. Yana bitta narsadan juda katta iste'mol oldim. Komandangiz shunchalik katta ekanki, men ichimda aytdim, bu tarafda qanday ko'rinyapti ekan, biz necha yuzta odam ekanmiz, biz oldingizda rasm tushdik, qani edi o'sha rasm tarafdan bir ko'rsamidi dedim. Mana bugun ko'rdim u rasmni, umuman taqnolaga turmay ketdik. Mana dedim, ey Xudo dedim, havas qilaman, man hech kimga hasad qilmayman, inshaalloh dedim, mani ham shunchalik komandamisan, mana shunaqa komandalarim bilan shu yerlarga kelay deb niyat qildim. Banketga tanishishga tilojiz, ayniqsa man yana bitta orzuyim ushaldi, Munisa Rizayevani juda ham orzu qilardim ko'rishdi. İçimde uyladım, kampanya şunçalik Munisa Rizayevani sürpriz kıldı ki, hozi kütüb turinglar, sizlarni sizlarga sürpriz qilamiz deganda iç içinde, ey Xudo nima bo'lsa Munisa Rizayeva bo'lsin deb. Kelgandan hamma baqirib yubordi, qiychuv vashe yonib ketdida butun banketni zal. Ayniqsa Munisa Rizayeva o'zi kam qo'shiq aytarkan, lekin uni ham ketgisi kelmadi, qo'shimcha qo'shiq. Butun zal Munisa Rizayeva bilan birga qo'shiq aytdi. Shunaqa zo'r tadbir bo'ldi, umuman ketgimiz kelmadi, oxirgicha o'ynagimiz keldi komandalar bilan, o'zimiz sponsorlarimiz bilan rasmlarga tushdik. Men o'sha joyda nimaga amin bo'ldim, sponsorimga mingdan ming rahmat aytaman. Men bu narsalarni oddiy davlat ishida ishlab turib hech qachon ko'rmaganman. Oddiy davlat ishida, oddiy stolovoyda o'tiladi-da bunaqa oddiy yangi yil, navro'zlar ham. Ey Allohim deyman, shu sponsorim aytganini qilganligim uchun qara menga, shunchalik vishi klassda endi xuddi chet elga tushib qolgandek bo'ldik. Shunaqa narsalarni ro'yo ko'rdingmi deb shunday sponsorimni quchoqlab o'pib olib rahmat dedim. Chunki men bu Oriflame'ga umuman uchramagan ishim to'rtida. Qancha qiyinchiliklarga uchraganman, a'zo bo'lganman, Brezili balzaka surganman, sota olmaganman, hammasi qarindosh urug'larimga sovg'a qilganman, chiqib ketganman, o'xshamagan. Ikki oydan keyin Firuza yana telefon qilib, siz uddalaysiz, qo'lingizdan keladi deganda, 10 kishi registratsiya qilganman, lekin bittasi ham zakaz qilmagan. Shunchalik yig'laganman, xafa bo'lganman va yana 3-marta telefon qilganda Firuza, men bo'ldi, boshqa
chiqib keta olmas ekanman deganman. Firuza meni shunchalik kuchli ishonch bergan, siz uddalaysiz, qo'lingizdan keladi deganlar haqiqatan ham shu eplaganmiz, uddalaganmiz. Har doim motivatsiya bergan sponsorimiz. Sponsor shunchalik kuchli odam ekanki, o'zingizni liderlik qobiliyatingiz hech qachon sezmayman, sezmaganman. 29 ga kirib, lekin sponsorim chiqarib bergan. Shuni rahmat deyman Firuzaga ham, mingdan bor, mingdan ming. Xudo xohlasa yana katta-katta zvaniyalar bilan xursand qilaylik. Undan tashqari yana nima demoqchiman, qanaqa qiyinchiliklar, mana shu zvaniyaga chiqqunimizgacha ham o'ziga yarasha juda ham ko'p qiyinchiliklar bo'ldi. Qancha insonlar bizni tark etdi. Lekin biz hech qachon tun bo'lmadik, faqat o'zimiz harakat qildik. Va Xudoga shukr, mana shunaqa natijaga erishdik. Bu kam deb o'ylayman. Bizani bundan ham ko'p mehnatlar qilib, natijalar qilishimiz kerak. Ertasi kuni ham yana juda ko'p orzularim ushaldi. To'g'risini aytsam, men bu biznesni oddiy hobbi deb qaramayman. Umuman butun borlig'imni sarflaganman. Hattoki farzandim qanday o'sayotganiga ham qara olmayman. Shunaqa maktabga qo'yganman, shu Oriflame orqasidan. U ham orzuim shunda qimmat xususiy maktabga qo'yganman. Shu o'g'limni darsdan qilishga vaqtim ketmasin, shu Oriflame'ga vaqtim ko'proq bo'lsin deb. Hozir o'zi darslarini qilib keladi. Umuman xalaqit qilmaydi, misol uchun mana biznesimga. Yana ertasi kun qanaqa orzuim ushaldi deyman. Men top liderlarni juda kuzataman, chet eldagi har bir insonni kuzataman. Nuriya Ahmedovani ko'rishda havas qilganman, Gazizani ko'rib havas qilganman. Shunday kelib bizaga anoq qilib turishibdi. Nima deydi, o'zlarini bilimlarini berib turishibdi. Vashi hayratda qoldim. Juda ham xursand bo'ldim ularni ham ko'rib. Bundan tashqari ertasi kun seminarda shunchalik kuchli bilim berildiki, qanday vaqt o'tganini bildik. Ayniqsa yana o'sha tadbirda o'yin kulgilar qilib, shunchalik kompaniya bizani o'ylaydiki, har tomonlama shu zerikib qolmasin yoki uyqusirab qolmasin deb o'yinlar uyushtirib, undan tashqari xuddi Magnus kirib keldi deganda juda kulgili bo'ldi haqiqatan. Men haqiqatan kirib keldi deb o'ylasam-ki, plakat kirib keldi. Demak, biz shu ko'rishni xohlar ekanmiz. Ertasi kungi seminarga ham men hattoki ishonasizmi, o'sha kursingizdan tug'ilgan kunlar. O'ttiz yoshga kirdi. Men o'sha Oriflame uchun, o'sha seminar uchun men bunga qatnashmasam bo'lmaydi deb men qaytib kelmadim. Toshkentda bo'ldim va o'sha seminardan qatnashdim. Singlim sal xafa bo'ldi, lekin tushundi, chunki biladi opasi uchun Oriflame qanchalik muhimligini, shunchalik yaxshi ko'rishini va afsuslanmadim. Judayam ko'p bilimlar oldim. Nima deydi, qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan, shularga chidaganligi, hammasini juda ham katta motivatsiya oldim. Sizlarga rahmat aytaman. Ayniqsa sizni ham tug'ilgan kuningiz juda ham katta nishonlashdi, katta gullar bilan. O'zingizdan kutmaganmisiz kerak, surpriz bo'ldi. Hammaga omad tilayman. Ayniqsa guruhimga har bitta videolarni tashlab turdim-da, har bitta guruhim a'zolari Oriflame'ni kuchli ko'rdi. Biz endi ko'p seminarlarga qatnashganmiz, lekin bunaqa tadbir birinchi marta bo'lishi hamma qizlarim yo'qolib ketdi guruhlardagilarda. Shunday lichkalarimga nima qilaylik, qanday qilib biz ham erishsak bo'ladi, haqiqatdan bo'larkan-ku deb guruhim polni komandam yonib ketdi. Haqiqatdan harakat qilsa hamma shu natijalarga erishsa bo'ladi. Faqat bitta yo'li hech qachon taslim bo'lmaslik kerak. Molodets Sadoqat, molodets. Judayam xursand bo'ldim. Bilasizmi nimaga? Siz ham VIP zonalarga borib, o'sha joydan atkaz olib qaytib kelganingizga, matlubi hozir yozdilar. Yaxshi ham borman, men xafa bo'lib qolardim dedilar. Yo'q, borish kerak, ko'rish kerak. Atkaz olgandan keyin o'shanga qarshi kurashish kerak. Mana mana bu narsa juda ham yaxshi ishlaydi. Shu uchun Sadoqat, Xudo xolasa keyingi direktorlar oqshomida sizni VIP zonalarda kutib qolamiz. Omad tilayman. Endigi so'zni matlubi yuzlarini ochmayaptilar, lekin o yuzlarini ochmasalar ham so'z beramiz. Yuzlari yopiq holatda ham gapirishlari mumkin. Matluba, davayte. Shunaqa jo'shib ketyapsiz, gapirgisi kelib turibdi. Sizga so'z bermasak iloji yo'q. Nima dedingiz? Matluba ovozingizni ochishim uchun. Rasmimizni ochishingiz kerak. Yo'q, anaqa, xatabimda qo'l jo'nating, nimadir jo'nating. Men siz ovozingizni ochaman. Matluba.
qizni eshitgim keldi, to'g'risi. Ovoz ochishga ruxsat berdim, Matluba. Gapira olasizmi? Matluba. Ha, bo'ldi, yo'q. Aha. Matluba. Yo, gapira, Firuza, hozir. Ochayman ovozingizni. Osara pajon bu Matluba deb yozilgan ayol bizani Dinoz opamning komandalarida esizda bo'lsa Samarqandga borgan. Aha, Matluba pa. Matluba pa. Bo'ldi, qanilar? Qanilar? Shularni eshitib keldim. Rossiya jo'shib gapirgilari kelyapti menimcha. Xohlayaptilar, lekin ovozlarini qo'sha olmayaptimi? Yo, men ovozlarini ochishga ruxsat berdim. Ochsinlar. Matluba pa. Matluba pa, ochiy ovozingizni. Men sizga ruxsat berdim. Bo'ldi, esladim Matluba opani kimliklarini, kelinlari, sponsorlari. Da, Shahnozaxon sponsorlari, kelinlari. Birinchi marta bordilar. Birinchi marta bordilar, shunaqangi energiya olib keldilar, shunaqangi oldilariga katta-katta maqsadlarni qo'yib keldilar. Rostdan ham Matluba opani gapirishlarini men ham xohlayapman. Bilmadim, ovozlarini qo'sha olmayaptilar shekilli. Barno yozibdilar. Men ham bordim, atkaz oldim, keyin aylanib chiqdim atrofimda. Nushrat akam zonadan chiqishlari bilan yo'llarga borib, turmush o'rtog'im bilan gaplashdik. VIP zonada o'tiramiz deb niyat qildik. Ilohim niyatingizga yeting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammalaringizga assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. O'sha kunni ishda tabriklamadim. Rahmat. Xursand bo'ldim borganimga. Endi uni so'z ojiz unga gapirishga. Lekin men ham aytganda 16-chi stolga samarqandliklar bilan o'tirdim. Bo'ya salom aytdim ularga. Birga o'tiruvdik. Chekkaginaga o'tirganimga shunday mung'ayib kida qoldim. Yo'ldan charchab borganim uchun turib oldinga bormadim, ko'p borish kerakligini ham bilmadim, lekin keldim, o'tira olmadim, bordi chopib va uzoqdan unga nima qilib turdim, olqishlab turdim, lekin juda ham katta motivatsiya oldim, keyin bordim baribir chidolmasdan, lekin juda zo'r bo'ldi. Men va'da bergan edim Samarqandga borganimga, albatta zvaniya qilaman yana deb, mana 15%ga chiqib oldim. Samarqandga borganimga 12% edim. Manki 15% bo'ldim. Endi xudo xolasa, mana shu katalogga, hozir 15-chi katalogda 18 bo'lish niyatim bor. Xudo xolasa. Endi Toshkentdan u yerdan kelgandan keyin endi 15-18 bo'lmasa uyat bo'ladi deb o'ylayman. Men hozir kelganimdan buyon mana hozir 4 ta rekrut bo'ldi. Ne uyga o'tirib charchagan bo'lsam ham, endi yoshimni ham hisobga olish kerak-da, ozgina. Ustur tarikrut bo'ldi, ikkitasi urdi, ikkitasi nasib bo'lsa ertaga chorshanba kuni uradi, nasib bo'lsa. Matluba opa, yoshingiz nechida, Matluba opa jon, yoshingiz? 59 da yoshim. 59 da. Sizni onangizdan bir yosh katta ekanman, kichkina ekanman. 2 yosh kichkinasiz. 2 yosh kichkinasiz. Kichkina ekanman, ha. Endi u kishini Oysor opada anular. Endi Oysor opa deganimga xafa bo'lmang, endi siz Oysor opasiz. Qizlari bor-da endi. Ama o'zimga o'zim mehnat qilaman. Molodetsiz. Shu yoshingizda ham harakat qilyapsiz. Hozir oramizda yangi hamkorlar bo'lishi mumkin, menejerlar bo'lishi mumkin. 30 yosh, 20 yosh, 40 yosh, ha? Har xil bahonalar qilishi mumkin, lekin ularga mana sizni beporga yoshingizni so'ramadim. Eshitilmayaptimi? Ha. Ha, bo'ldi, eshitildi. Ha, Dinoza Turayeva aytibdilar, juda zo'r bo'ldi. Hattoki meni ayamam, onalari meni o'qimaysan, men ishlayman, men odam topaman deb yo'lga ketguncha taksistni rekrut qilganlar. U kishi ham to'lib tashib. Men aytdim, yo'lda yana uchrashib qoldik, shu rekrut qilganingizda men u kishini komanda shuni menga bersangiz, men uni chiroyli qilib tarbiyalab, o'zim lider qilaman desam, bo'ldi, beraman sizga dedilar. Juda ham yaxshi. Xursandman, Matluba opa. Ko'rishdik-da. Demak, siz Sputnik World kelgansiz. Xudo xolasa, keyingi safarlarda sahnalarda ko'raylik sizni. Sahnalarda ko'raylik. Rahmat. Rahmat, Iloh. Xudo xolasa, ishlaringizga rivoj tilayman. Rahmat. Katta rahmat. Lekin kelinim chiqdi sahnaga.
uning chiklarini olib Ha, judayam yaxshi. Xudo xolasa, xudo xolasa. Juda ham xursand bo'ldim, lekin. Ana, yozibdilar hozir Ulguza Nazirova, to'g'ri aytasiz. Men uyalib ketdim o'zimdan debdilar. Ya'ni siz yoshingizni bekorga so'ramadim. Shu yoshingizda ham biznes qilish uchun o'zingizni xudo xolasa qarilik chog'laringizni chiroyli o'tkazish uchun harakat qilayotganingiz bu juda ko'pchilik yoshlarga motivatsiya bo'ladi. Rahmat. Ben hala uzun 40 kegelim gibi bir yılan bugün yok. Lekin şunu hemen et bu yek. Bu da halası 2 yılda bilesler mi ne böyle kıptaşıyım ben de? Demakçım ben de. Ekos deyip kalıştıram korkuyorum ben de. Bu da halası. Lekin cidde kısa ben rahmet. Şu Orflame de ikerligimden, Orflame'ni tanılıp kuru iş kegelligimden. Cüdeyem kusam ben. Cüdeyem kusam ben. Niyatlarız geldi. Arslem zor. Arslem olga. Arslem agol. Maladetsiz. Ben örgün geldim yoksa. Yo yo anca örgünüm siz. Maladetsiz. Matlı babacan işleriz geri var. Sağlık selamatlik dileyim. Rahmat. Rahmat. Sağ olun Matlı babacan çerçemeyin. Ovozlar uzildi manimcha. Endi kimga beramiz so'zni? Kim gapirish xohlaydi? Marhamat. Yana ikkita odam bilan gaplashib, keyin tugatamiz. Bilasizmi? Men hozir mana yoshi ulug'larimiz bilan gaplashib, shunaqangi xursand bo'ldimki, bu biznesimiz yosh ham tanlamaydi. Men debdilar Gulbahor. Gulbahor kirganlar demi. Bu biznesimizchi yosh ham tanlamaydi, kasb ham tanlamaydi. Buraya ingliska ko'tkazaylik. Ana qayam tanlamaydi. Nima deydi? Hech narsa so'ramaydi. Faqatgina xohish kerak bo'ladi. Kuchli xohish kerak bo'ladi. Gulbahor, siz ovozingizni ochishga ruxsat berdim. Ovozingizni ochishingiz mumkin. Ovozingizni ochdingizmi Gulbahor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Gulbahor. Yaxshimisiz? Sizlar? Assalomu charchamasdan. Hammani eshitib, voy anaqa chiqib ketgim kelmayapti deb ko'rsiz. Aha. Navbat berishsam, men ham gapiray deb yotibman de. Mana sizni eshitdim shunaqa deganingizni. Yozmagan bo'lsangiz ham sezdim. Avvalan bor o'tib ketgan tug'ilgan kun, shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Yoningizda bugun keldi. Xudo xolasa, keyingi yilda birga bo'lish nasib qilsin. Inshaalloh. Men direktor bo'lmasdan bordim, 15% lider bo'lib. Sputnik bo'lib bordiz, a? Bordim. Itonasmi, Oysarpa, men joyimda o'tira olmayapman de, ko'rsiz odam. Voy, vapshe o'zimni xatolarimni ko'rdim. Ishlamaganimmi, shunaqa kompaniya imkoniyat beryapti. Haqiqatan aytganingizdek, qulog'imizni kar qilib, faqat olg'a intilishni maqsad qildim. Men keyingi o'sha xudo xolisi direktorlar yig'ilishiga brilliant bo'lib borish niyat qildim. Ilohim, amin. Xudo xolisi, menga shunaqa yoqqani hammasichi aniqa zo'r bo'ldi deydi. Nima desam bo'lgan? Qaysi birdan boshlab, qaysi birdan tugat bilmay. Menga yoqqani shu sahnaga kelib, boshqacha anaqada kutuvdim deyman sizni. Men o'ylaganimdan ham boshqacha kiyimlaringiz vapshe zo'r yoqdi. Sizni strukturangizda, siz meni sponsorim bo'lganingizdan juda ham xursand bo'ldim. Hamma haqiqatda samimiyligingiz juda ham yana bir bor isbotladingiz. Чтобы ану odam qanaqadir vapshe zo'r bo'ldi de. Oygul opammi farzandlari sahnaga chiqib, vapshe shunaqa ano boshqacha bo'ldim de. Ano ko'z oldimga o'zimni qizlarim kelib ketdi de. Boshqacha bo'lib ketdi. Gulbahor, sizga ham ishda qizaloqingiz bor, a? Ha, ishda qizim bor. Ko'z oldimga niyat qildingizmi? Niyat qildingizmi shu narsani? Ha, niyat qildim juda ham. Xohladim, aytaman, o'tira olmadim. Daje direktor bo'lmasam ham, Dilfuza opam Zulfiya chiqib kelgandan keyin Gulbahor boring, siz ham olib keling, sizlar voy, uyalaman deb. Daje sahnalarga chiqib, cheklar bilan gullar ham olib keldim niyat qilib. Voy,
Malajetsiz Gulbahor. Demek Xudo xolasa inşallah keyingi direktorlar oqshomiga. Xudo xolasa dekabrgacha direktor stvani ochish niyat qildim. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ilohim niyatingizga harakatdaman. Boshqatdan tanish bilish ro'yxatimni ochdim. Xatolarimni tuzatdim. Aha. 2 kun 3 kundan beri izlanyapman. Plan qo'ydim. Har kuni 10 ta odamga katalog tashiyman Telegramdan o'zimga qo'yib chiqdim. 10 ta odamga yuzma-yuz gaplashaman. 10 ta odamga telefon qilib gaplashaman, xudo xolasa. Xudo xolasa. Unda demak, tez kataloglarda sizni direktorlik pog'onalarida kutar ekanmiz. Amin, amin, xudo xolasa. Mana hozir 109 ta odam oldida shunaqa chiroyli gaplarni gapirdiz. Ilohim niyatingiz keting. Ko'pchilikning oldida energetika, inshaalloh ketdi endi zakaz qildiz. Niyatingizga yeting. Xohlasa, oy sarapa shunaqa xohlab xo'jayinim daj ruxsat bermayotgan joylarida ko'ndirganim bu bir. Ikkinchidan dokument chatoq degan joyi. Yugurganimiz. Ha, PCR'lar anaqa bo'lmay qolib, oxirgi momentlarda PCR'lar qildirdiz, ha, qoyil. Mana kuchli Allohim nasib qilsa, hech narsa emas-da, Allohim sizga demak o'sha narsani nasib qildi. İlahim niyatingizga yeting. Xudo xolasa keyingi safar Sputnik olib kirish sizga nasib bo'lsin ilohim. İlahim, ilohim, niyatlaringizga yetib bering. Salomat bo'ling. Omad, xudo xolasa. Xudo xolasa, niyatingizga yeting siz ham. Rano, sizga so'z beramiz asalim, yana qarshiga so'z navbati. Muborakka beramiz, muborak. Qashqadaryoni muborak. Ochildimi? Ochilmadi Rano ovozingiz boshqatdan. Assalomu alaykum. Siz bugun hurmatli speaker emassiz, Ranoshkam. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hurmatli, qadrli, men uchun qadrli bo'lgan qadrdonlarim. Mani dugonajonim Oysara, men sizga katta minnatdorchiligimni bildiraman. Sababi men 1 yil oldin direktor bo'lgandan keyin ham juda charchagan vaqtlarim bo'ldi, ketaman Oysara. Men uchun emas ekan bu biznes deganimda Firuza bilan Oysara meni mana shu joygacha kechagi kelgan joyimizgacha olib kelganingiz bu men uchun nima deydi juda katta faxr. Har doim ham oyingizni ko'rganimda yoki bo'lmasa Zoomlarda darsda qatnashganimizda aytaman. Xolajon, meni ham ikkita qizim bor. Men shu havas qilganman, shu ikkita qizim sizda ikkita qizingizday bo'lishini deb kecha shu uchun ko'rganimda sahnalarda ham birga shunday tushib har doim ko'rsam quchoqlayman. Har doim aytadilar siz ana shu orzuni qildingiz, obязательно shu orzuingiz bo'ladi deydilar. Xudo xohlasa mana bitta qizimni budushiy prezident qilishga o'zimga hozirdan fundament yaratib bermoqchiman. Inshaalloh. Men nima demoqchiman? Kechagi tadbirdan juda ham katta energiya oldim. Ayniqsa meni xo'jayinimni birinchi marta Oriflame tadbirlariga qatnashtirganim bo'ldi. Men o'zim bunday tadbirlarga qatnashganim uchun uncha hayajon bo'lmadi. Boryapmiz, dadasi aytadi. Rano, menda qanaqadir hayajon bor. Men o'sha yerga kira olar ekanmanmi? Balki yarim yo'ldan qaytib ketsam menga xafa bo'lma deydilar-da. Xuddi siz aytganingizdek, aytgansiz-ku, guruhda erkaklarimiz smoking yoki bo'lmasa kostyum shimlarda kelishsin. Go'y erkaklarimiz ba'zi to'ylarida oxirgi marta kostyum burklarini kiyganlar, kostyum burk kiyishni yaxshi ko'rmaydilar, doim jinsida yurganlar. Xuddi siz aytgan gapingizni biz ketguncha eshitib boryapmiz-da, men eshitirdim-da. Dadasi qarang, xuddi sizga aytganday Oysara gapirib qoladi. Sababi kostyum burk olyapmiz, nima deydilar? Men kostyum burk kiyishga uyalaman deydilar. Uyalmaysiz, borasiz. Mana ko'rasiz, shunaqa chiroyli bayramimiz deganman. Ayniqsa mana boshqa joylarda yo'lga birga ketayotganimizda men har doim taklif qilib ketaman-da, kompaniyaga. Qayerda ishlaysiz, Oriflame'da ishlayman, mana qanday imkoniyatlar bor desam, shuna orqasiga qarardi. Bu aldayapti sizlarni. Endi bu ham qarmog'iga ilintirmoqchi deradi. Lekin kecha qaytyapmiz. Xuddi bizani o'zimizni kechagi hayot kongress bo'lgan joyda boshqa bitta kompaniyani ham kongressi bo'lgan ekan, o'sha ayolchani biz olib ketdik-da qaytib kunimizcha. Keyin u kishi aytyaptilarki, men u kishiga aytib ketyapman. Shahda kongressimiz bo'ldi, bizaniki ham Oriflame bo'ldi. U kishi aytyaptilar, men savdo bo'yicha nima oldim?
savdo sotiq bo'yicha sertifikat oldim. Men bitta savdoni boshlamoqchiman dedilar. Voy, mana shu joyda mana shu ikkalamiz ketishimiz ham bu bir sizga nimadir turtkidir. Siz Oriflame'da ishlashingiz kerak. Noldan biznesi bepul boshlamoqchi bo'lsangiz Oriflame'dan boshlang deyapman-da. Shunday dadasi orqasiga qaradi-da, lekin meni xotinim aldamaydi, to'g'ri aytadi. Men bugun mashina qursam bo'lib ketdim. Men ana shu eng katta meni yutug'im xo'jayinimni men bilan yondashgani bo'ldi mana shu yerda. Sizni podderjka qildilar. Qildilar. Men ishonardim qachonlardir xuddi Anvardagi xo'jayinim ham yondashadi, ishlaydi deb doim kelganda Anvarda aytardim. Anvar bilan Firuzaga ham juda katta minnatdorchiligimni bildiraman, sababi har katalogda kelib bizaga motivatsiya berib zani kuchli qilib ketgani uchun men sponsorlarimga minnatdorchilik bildiraman. Ayniqsa kechagi katta bayramlarda eng kuchlilardan kuchlilari Oysara bilan Firuza sahnalarda chiqqani bizga faxrimiz bo'ldi. Ayniqsa sizlarni bizga kutib olishimiz, kutib turganlarimiz Shahlo aytganida hech qo'shiq tugamaydi-da. Qo'shiq tugasa-da tezroq sahnaga sizlar chiqsanglar-da bizga ko'rsak. Ayniqsa ertasi kongress menga juda ham yoqdi. Shunaqa zo'r motivatsiya oldim mana. Xuddi bizani hayotimizdan kechi o'tgan narsalarni mana katta-katta nimalarga mana katta direktorlar yoki brilliantlar o'sha o'zlarini boshidan kechirib o'tganlari o'shalar bizaga juda ham haqiqatdan ham mana bularning hayotida ham shunaqa o'tgan ekan, demak biz ham shuni davomidan ketyapmiz, demak biz ham shu natijaga erishamiz degan narsa mani xayolimdan kechdi. Ayniqsa men Madridni kutib o'tirgan edim, yonimda Sadoqat bor edi, aytsin nimagadir Madrid kelmabdilar, nima uchun kelmagan ekanlar dedim. Bir payti kutib oling, sahnada Madrid kelyapti deganida haqiqatdan ham voy, mana shuni hozir kutib o'tirgan edim, ketdilar-ku deb shunaqa oldinga qaradim. Magnusni, Magnus. Ha, Magnusni. Shunaqa yugurib ketyapmiz, qarasak haykalchasi chiqib qo'ydi-da, biroq lekin juda xohladim. Keyin ayniqsa oxirida tugagandan keyin hamma o'zi kelinglar, komanda rasmga tushamiz deganda qarasam ikki tomondan to'la insonlar kelyapti-da. Shuna o'rtadan bordim-da, shuna meni qo'limni shunday uzatdim-da. Yanki ana prezident o'rniga kelganlari bo'lib, o'sha kishi shunday qo'llarini berman, shunday tortib olganlarda bir payta ana Mahfuza aytyapti, bittagina biz syomka qilib olaylik, rasmga tushasizlar desa, o'sha prezidentimiz nima deydilar, bir minut shoshmaydir deydilarda Mahfuzaga. Bir minut shoshmaydir, mana shu qiz bilan rasmga tushib olay dedilarda, rasmga tushganlari. Man nima deyman, bu ham men uchun bir turtki bo'lgani. Man juda ham Oriflame'ni xohlaganim. 16 yil sabr qilib mana shu kompaniyani mana shu joyga borishdi. Tasavvur qilganim, mana Xudoga shukr, mana shuni nimalarga birinchi martadagi banketiga qatnashganim bu meni baxtim bo'ldi. Xudo xohlasa men Muborakni faxrini olib keldim deb o'ylayman. Muborakdan Xudo xohlasa o'zimni brilliantlarimni, zolotoylarimni olib, keyingi nima sahnalarda, VIP zonalarda haqiqatdan ham bo'lib, sizlarning yonlaringizda yuzimizni yorug' sizlarni yuzlaringizni yorug' qilamiz degan umiddaman. İnşallah, inşallah. Ilohim niyatingizga yeting barni. Ranoshkam, Xudo xolasa, keyingi safarlarga kelganingizda komandangiz bilan birgalikda sahnalarda turib, turmush o'rtog'ingiz ham bemalol o'zlari rekrut qiladigan darajada, komandani boshqaradigan darajada bo'lib kelinglar. Ilohim, niyatlaringizga yetib yuring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bitta qizimiz bor ekanlar, juda ham kuchli xohladilar, men ham gapirmoqchi edim dedilar. Barno, sizga so'zni beraman-da, qisqa sizning fikrlaringizni bilib, keyin tugatamiz. Marhamat, sizga ovozni ochishga ruxsat berdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Barno, yaxshimisiz? Alhamdulillah, rahmat. So'z anu oxirgi speaker gapirayotdilar deganingizga xafa bo'lib ketdim. Rahmat kattakon Ansarapa. Avvalambor hammaga assalomu alaykum deyman. Anu hayajonim rostdan kelganimdan beri chegarasi yo'q. Charchash umuman yo'q. Uyqu kelmayapti. Hammaga katalog tashlashdan bilmayman, spam qilib tashlashsa menga yozvaring, telefoningizni bering, ojon telefoningizni berib turing deb hammani telefonimni spam qilib tashlayapman.
komandamam xuddi o'zimdek yongan eng keragi bilmayman e'tibor olmayman ta'riflab rostdan til ojiz ana g'urur bilan boruvdim banketga voy direktor bo'ldim deb men endi chiqqan direktor edim сразу banketga bordim sizlarga rahmat shunchalik kompaniyaga rahmat sputnik qilib direktorga qo'y berganiga sponsorlarimga rahmat borgin ko'rgin deb oborishganiga bizlarga shunaqa ishonch berishganiga bo'lmaydi qila olmayman deb tushkunlikka tushganda siz har doim meni bor chiqib keting siz bilan gaplashmaymandir deysiz xafa bo'lib ketardim nima deydi direktor bo'lib shu banketga erishaman deb rostdan boshida niyat qiluvdim katalog boshida banket tufayli men direktor bo'ldim va birinchi kirgan banketim shu bo'ldi faxr bilan boruvdim bir burchakda qolib ketdimda 3%liligi qanchalik qiyinligini rostdan tushundim hech kim bir tenga olmaydigan odam 3%lik hamkorlarimiz bormi oramizda yozinglar. Ay, oson emas ekan 3%liligi ham bir burchakda biz ham odammiz-ku deyish. Lekin kompaniyani qudratiga, bu nimasiga qoyil qoldim. Har bitta mashinalar kelganda oynadan qarab turaman. Voy deyman. Siz kelayotganingizda yugurib bordim, telefonim anaqa internet yaxshi ishlamayapti. Keyin telefoningizni berib turing, istoriya avvali Oysarapam kelyaptilar deyman. Ano istoriya avvali shunaqa baqirma istoriyada buni eshitib, baqirishini qara, to'y to'ychimisan deylar. Oysarapam kelyaptilar deyman. Anaqani nima deydi? Shunaqa hayajonlandim, bilmayman, qirolichalar kelyotgandek. Mana ustozlarim shunaqa kirib kelyapsiz endi qirolichalar deb o'ynaylaringiz, вообще nerealni chiroyli. Havas qildim. Men ana zinadan, mana bu yoqdan o'tinglar, u yoqdan o'tinglar desa e'tibor bermay, u yoqdan o'tib kelgan ekanman. Lekin bu yoqdan o'tish, mashinalarda kirish u boshqa narsa ekan. VIP zonaga kirishga harakat qildim. Qo'limni qog'ozchamdan 2 marta haydaldim. Baribir kirib chiqaman dedim, o'ta olmadim. Lekin o'sha yerda aylanib yuraverdim, yuraverdim, shuratga ham chiqib qoldilar. De oldilariga borib, erim bilan rosa gaplashdik. Bizga zo'r, spokoyni, shunaqa chiroyli motivatsiya. Xafa bo'lmanglar. Biz ham birlantovga konferensiyaga borganda, u eshigining tagida o'tirganmiz dedilar. Shunda spokoyni bo'lib qoldim. Alam qotdim. Lekin rostdan niyat qildim. Kompaniya direktor bo'ldim deganda, voy deb kresloga o'tirganingizda, shu banketlarga borganingizda turondingdan deb bir tepar ekanda, ayoqqa chiqishing kerak edi. De ana faqat miyamda shu men keyingisiga komandam ko'rish kerak, mana komandam borish kerak, zolotoy direktor bo'lishim kerak deb biza nimani xohlasak, ana atrajeniya deydi-ku, o'zim bilaman shuni, aks ettirish qonuni bor. Biza nimani xohlasak, Alloh o'shani beraveradi, beraveradi de. Faqat o'zim aytdim, barni o'zingdangisi ekansan dedim. Mana shu ishlarni vaqtliroq qilmagan ekansan, hozir zolotoy bo'lib ketarding, sandayib dedim. Maladet. Demak, ay bizni ko'rib kelibsiz. Mana odamlar banketga borib qancha narsani ko'rib keladi. Kimdir o'zida yo narsani ko'rib keladi. Barno, men juda ham xursandman, shu siz turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda borib, shu banketda eshigining tagida o'tirib, eng 3%ga qiyin ekanligini tushunibsiz. Men o'ylayman, xudo xolasa komandangizni 3%liklar keyingi katalog 6% bo'ladi. Endi 3%da o'tirmaydi ular. Chunki siz ularga rahm ko'rdingiz ularga qanchalik qiyinligida. Qiyin ekan. Qofsha qiyin ekan. Endi sizning komandangizda 3% bo'lmasin, birdaniga 6% bo'lsa. Birdaniga o'zi 3% bo'lganda ham 400 baxtdan 3% bo'lishyapti-da. Endi bu yog'i 3% ruxsat yo'q. 3% uyaladigan darajada davomman. Tezroq qiling, odam taklif qiling deb qizlarim yetaklab yurib, xolodni qilyapman. Molodets. Bir xolodni qilamiz. Ob yurishimiz kerak ekanda qizlarni xolodni qildiraman uyalaman desa insonlarga bizga ishonch berishimiz kerak siz qila olasiz mana men gapirayapman eshitib turing qila olasiz siz qila olasiz deb o'rgatish kerak to'pa to'ra 2 marta xolodniga olib chiqdim ertasi kuni meni vaqtim yo'q chiqa olmayman desam o'sha qizlar o'zligiga xolodni qilishyaptida o'zligiga gapirishyapti hayron shokdaman sizlar zo'rsizlar deyapman вообще o'zim shokdaman men niyat qildim
sizi bitti gapingiz menga har sizi bitti gapingiz menga har doim motivatsiya beradi. Birland bo'lganda xalq haqiqiy Oriflame nimasi ochiladi, haqiqiy nima o'shanda bo'ladi Oriflame mazasi o'shanda boshlanadi deganingizda men Birland direktor bo'laman, men Birland direktor bo'laman deb niyat qildim. Inshaalloh. Turmush o'rtoqlarimizni bizani birinchi podyezdimiz bo'lsa, turmush o'rtoqlarimiz banketga ketayotganimda bular aytdilar. Mana tashab ketyapsan-a dedim. Shuhrat akamga telefon qilib tabriklayin, direktor bo'ldik. Endi sizga bemalol telefon qilib maslahat ola olaman, uyalmasdan dedilar. Keyin Shuhrat Barna ovozlari o'chib qoldi. Barna Endi topolmay qoldim bu qizni chunki yuzlari yopilgan. Xo'p, men o'ylayman juda ko'pchilik qatnashuvchilarimiz, hozir bizani eshitgan hamkorlarimiz hammasi o'zlari uchun juda ham ko'p ma'lumotlarni olishdi, to'g'rimi Feruza? Xudo xolasa inshaalloh keyingi direktorlar oqshomida biz 2 barobar, 3 barobar ko'plikda komanda bilan birgalikda bunaqangi oqshomlarda qatnashishni reja qilganmiz Firuza bilan, top liderlarimiz bilan birgalikda. Bizani top liderlar bilan birgalikda yana bitta zo'r planimiz bor. Xudo xolasa 14-chi noyabr kuni 15-chi katalog yakuni bilan Nilufar Usmonova qo'shiqchini taklif qilib Toshkentda juda ham katta BMW uyushtirganmiz. Agar Toshkent viloyatidagi hamkorlarimiz ham tanishlari, bilishlari, direktorlari, komandalari Toshkentda bo'ladigan bo'lsa, kelishishni xohlovchilarni men taklif qilaman. 14-chi noyabrda bo'lib o'tadi. Adreslari bilan birgalikda guruhlarga tashlaymiz, ko'rasizlar. Faqatgina biletlar soni juda ham chegaralangan. Atigi 500 tagina bilet. 500 ta bilet bizga 3 ta top liderga yetmaydi. Yapti doğrusu. Şunun için bugün erte bize de bilet bo'ladi. Keyin uju tezgina sotilib ketadi. Bilet narxi atigi 30 ming so'm. Lekin mehmonimiz Nilufar Usmonova. Undan tashqari esa kompaniya xodimlaridan Inna Baydekova u yerda taqdirlanish bo'ladi. Menejerlarni taqdirlaymiz. Shuning uchun kelish xohlaganlarni taklif qilaman tezlik bilan. Sponsorlaringizga, direktorlarga murojaat qilinglar. Biletlar soni chegaralangan. Keyin iltimos qilsanglar ham bilet topib beramiz. Chunki joy bo'lmaydi. Shuning uchun hammaga xayrli kech tilayman, hammaga omad tilayman. Kim niyat qilgan bo'lsa, o'sha niyat bilan, o'sha orzusini maqsadga aylantirib, demak, rejalar tuzib olib, harakatlanib, natijalar qilishga erishinglar, yuguringlar, yelinglar. O'tirish yarashmaydi, faqatgina to'xtamanglar. To'xtash bu eng katta xato deyman. Hozir bitta qizimiz yozdilar, qanday qilib bu muvaffaqiyatlarga erishganingizni ham gapiringlar dedilar direktorlarda. Har bitta darslarni yaxshilab eshitib ko'ringlar, darslarda qatnashinglar, menejerlar shkolasida, novichoklar shkolasida bizda silkalar bor. O'sha mediaga kirsanglar, mediada demak, silka degan joy bor. O'sha silkani topib, har bitta darslarni yaxshilab o'qib, o'rganib eshitinglar, o'zingizlar uchun juda ham keng ozuqa olasizlar. Tajriba olasizlar. Tajriba bu eng katta narsa deb o'ylayman. Boshqalar qilgan harakatni takrorlab ko'rsangiz shuni o'zi yetadi. Hozir Ozoda ham bitta chiroyli gapni aytdi. Biz bu ishni har kuni takrorlashimiz kerak deb, to'g'rimi? Feruza mana qanaqangi qiyinchiliklardan o'tib, 50 ta inson bilan o'z-o'zidan bu direktorlar oqshomiga qatnashmadilar. Buni ham zamirida takrorlashtiribdi. Mani ham mehnatlarimiz zamirida hammasida takrorlashtiribdi. Nimanidir yaratmayamiz. Amerikani ochmayamiz. Nimadir velosipedni yaratmayamiz, mashina yaratmayamiz, to'g'rimi? Bu yerda har doim aytilgan vazifani o'z vaqtida bajarib, faqat rekrut qilingan rekrutlarni aktivlashtirish, ya'ni faollashtirish, ularni yetaklash va ularni lider qilib tayyorlab chiqarish va ularni direktor listasigacha ham olib chiqib, direktor bo'lib puliga 4-5 milliondan pul topishni o'rgatish qiladigan ishimiz shu o'rtoqlar. Boshqa hech qanaqangi sekreti yo'q. Shuning uchun sponsorni mahkam etagidan ushlab olinglar. Inshaalloh tez orada direktorlarimiz safida bo'lasizlar. Feruza, so'z sizga, keyin shu bilan tugatamiz. Ishonaman, hozir bu yerga o'tirganlar, ya'ni Zoom o'zrapamizda ajoyib bir Zoom restoranimiz deydilar, o'tgan yili karantindan beri juda ham chiroyli Zoom restoranda bugun mana shu restoranga kelib, ajoyib liderlardan, demak, kuchli energiya, motivatsiya olgan hamkorlarimizga, liderlarimizga murojaat qilmoqchiman. Hozir bilaman, hamma uje soat 11 mana.
seminarımız, yani Zoom restoranımızdan çıkıp hamma hazır borib yotadi. Lekin yotishdan oldin sizlardan ham iltimos qilsam bo'ladi, ham talab bo'ladi. O'zingizni oldingizga bilaman katta-katta planlarni, g'oyalarni qo'ydingiz, katta-katta maqsadlarni qo'ydingiz. Hozir yotasizda borib o'ylaysiz, voy, mana bu orzularimni amalga oshirishim uchun nima qilishim kerak degan xayollar bilan yotasiz. Faqat iltimos, yotishdan oldin o'zingiz reja daftaringizni olib ertaga nima ish qilmoqchisiz? Ertaga kimlarni taklif qilmoqchisiz? Hozir shuncha motivatsiyani oldingizda, bu energiyani, motivatsiyani ertaga kimlarga bermoqchisiz? O'zingizni oldingizga qo'ygan maqsadlaringizni amalga oshirish uchun ertaga nima ishlar qilmoqchisiz? Albatta bu rejalarni yozing. Hozir bu yerdan chiqib men ham ertaga qiladigan ishlarimni chiroyli qilib to'ldirib qo'yaman. Aynan sizlarga ham shuni aytib o'tmoqchi edim. Barchangizga kattakon rahmat. Juda nima dedim? Quvonch bilan xohlab hammani eshitib, tinglab turibdi. Ilohim, o'zingiz xohlagan barcha-barchangiz mana shu yerda o'zingiz xohlagan orzularingizga aynan Oriflame kompaniyasi bilan yetishlaringizni tilab qolaman sizlarga. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga xayrli tun.